genetika va biotexnologiyani bog'lab turadigan va shu sohada ishlaydigan dasturchi. Stanfordga 100% grant bilan o'qishga imkoniyat bo'lgan. 99,8% biz bir-birimiz bilan bir xil. Hech qanaqa farqi yo'q. Faqat 0,2% bir-birimizdan farq qiladi. Rakka moyilli bo'lgan hujayralarni o'zgartirish mumkin. Bizaga irsdan nafaqat genlar o'tadi, balki bizning ota-onamizda yashab o'tgan hayot tajribalari ham epigenetik hujayralar orqali o'tadi. Siz o'zingizni geningiz bilan pul ishlashingiz mumkin. Ulug'bek, siz man taniydigan unikal qahramonsiz, unikal odamsiz, chunki Quvonch manga shu haqingizda aytib berganda, birinchi aytgan narsalardan keyin, ya'ni genetika va biotexnologiyani bog'lab turadigan va shu sohada ishlaydigan dasturchi, shu bilan birgalikda yaxtada yashaydilar, kemada suzib yuradilar, o'sha yerda ishlarini qiladilar, kerak bo'lganda qaqadir kelib qoladilar qaysidir davlatga, o'sha davlatda aylanib chiqadilar-da, yana kemaga qaytib yashab yuraveradilar kemada, ishlarini qilib yuradilar deb tushuntirib bergandi-yu, vau deganman. O'sha yerda mana keyin siz podkastimizga keldingiz. Podkastimizga kelganingizdan keyin birinchi paydo bo'lgan savolim, yaxtani qayerda qoldirgansiz? Hozir yaxtamni Meksikada qoldirganman. Meksikani ajoyib bir dengizi bor. Kaliforniya bo'g'ozi deyiladi, eskichada Kortez dengizi deyishgan. Va bu joyni Jakiv Kusto dunyoning akvariumi deb aytgan. Eng organizmlarni rivojlanib, ko'payib, tomosha qilishga arzigulik joy. Shunga moslab u yerda infrastruktura bor. Tashlab ketishga. Ha. Yo suvni o'ziga qo'yib qo'yasiz kerakli joylarga, yo bo'lmasa tufon sezoni kelgan vaqti, uraganlar bo'lgan vaqti ularni kran bilan ko'tarib boshqa xavfsizroq joyga, tog'larning ichiga olib kirib qo'yishadi. Ha, o'zlikso olib kirib qo'yishadi. Ha. Masalan, agar tashlab ketilganini ko'rishsa, o'zlikso, qolib ketgani deb olib qo'yishadimi? Yo'q. Siz borib, kelishib qo'yishingiz kerak. Ha, kelishib qo'yish kerak. Shunaqa tashlab qo'ysangiz, to'fonda cho'kib, har safar o'shni qoldirib ketasizmi bu yoqqa kelganingizda? Har safar o'sha yerda qoldirib ketaman, har xil joyda. Qayerga borganimga moslab. Ya'ni Meksikada qoldirasiz. Keyin AQShga o'tasiz, keyin qaytib kelasizmi? Yo, hozir hammasi Meksikani o'zida. Meksikani bu Meksikadan uchasiz. Ha, Meksikadan uchaman. Kemani Meksikada qoldiraman. Ko'plar bilishmaydi. Kema juda sekin yuradigan narsa, shamol energiyasidan yuradi, lekin cheklanmagan energiya. Hech qanaqa yoqilg'i kerak emas. Ketaverasiz. U o'zingizni shaxsiy kemangiz, ya'ni uni sotib olgansiz, u arendada emas, nimada emas, xohlagan paytingiz unga o'tirib ketasiz, xohlagan paytingiz qoldirib ketasiz. Shunaqa. Endi birinchi odamlarga tushuntirib beraylik. Kemada yashaydigan odam nima bilan shug'ullanadilar? Mana genetika bilan dasturlashishi qanaqa qilib bog'lash mumkin, qanaqa qilib bog'laysiz va mana mutaxassislik ishingiz nimadan iborat? Xo'sh, birinchi genetikani ozroq tushuntirib beraman. Nimaligini soddaroq til bilan. Albatta xatoliklar bo'ladi, yo bo'lmasa juda ham soddalashib ketgan bo'lishi mumkin, lekin umuman olib qaraganda gen bu eng asosiy minimum irqdan irqqa o'tadigan bir funksiyani, vazifani turi. Demak, gen bo'lish uchun bolaga o'tish kerak. Farzandga kelsa, avlodga o'tish kerak. Bizning organizmimiz shunaqa genlardan tashkil topgan. Va mana shu genni funksiyalari, genlarni ichki organizmda hujayralarning ichida bir-biri bilan qanaqa bir-biriga ta'siri va ekologiyaga nisbatan ta'siri, ekologiyaning genga ta'siri, genda ekologiyaga adaptatsiya bo'lishi hammasini shu genomika o'rganadi. Xo'sh, endi nima uchun IT sohasi genomikaga muhim? Programmistlik. Mana O'zbekistonda ko'p programmistlar bor. Hammasi qanaqadir bir kompaniyada outsourcingda ishlashadi, lekin ko'p kishi bilmaydiki, mana shu genomika sohasida juda ham katta talab bor. Fanni tushunadigan, fanni bilgan programmistlarga. Xo'sh, nima uchun muhim? Chunki bizani genomikamizda tuzilishi bu ham kod.
Bu ham kod. Bu kodni tushunishga Human Genome Project deyishadi. Inson genom proyekti 90-yilda boshlangan. Demak, xaritasini tuzib chiqish, alfavitini tushunish. Masalan, Egiptga boramizda, biz o'rganishadi, iogriflarni ko'ramiz, deb oldi, bular nimani bildiradi deb tushunmaymiz, to'g'rimi? Genomika ham boshida shunaqa bo'lgan. Lekin genomikani iogriflardan farqi, oxirida tushunganimizda, bor yo'g'i alfavit 4 ta harfdan tashkil topgan ekan. Murakkab narsa deb tushuniladi, lekin 4 ta harfdan tashkil topgan. Lekin mana shu 4 ta harf 3 milliard ko'rinishda ketma-ket qo'yib chiqilgan. Masalan, kitob deb oladigan bo'lsak, genomikamiz masalan 3 milliard harfdan tashkil topgan. Har bir varag'ini o'tsangiz, bor yo'g'i 4 ta harf qaytariladi. A, C, G, T. Juda ham oson narsa, to'g'rimi? Ha. Lekin xuddi iogrifiga o'xshab, uni nima vazifa qilishini bilmaymiz boshida. Demak, birinchi Human Genome Project 90-yilda mana shu hammasini ketma-ket qo'yib chiqish insonni. Hammaniki emas, bir kishinikini qo'yib chiqish. Nimaga deganda, har birimiz bilan 99.8% biz bir-birimiz bilan bir xil. Hech qanaqa farqi yo'q. Faqat 0.2% bir-birimizdan farq qiladi. Mana shu 0.2% bizani sochimizni jingalagligini yo to'g'riligini, ko'zimizni rangini, balandligimiz, xarakterimiz ko'p narsalarni belgilaydi. Shuning uchun aytishdi, davay bir kishini tuzib chiqamiz. Keyin qolganlarni shunga nisbatan o'rgansa bo'ladi. Qolganlar mana shundan, buni referent deyiladi. Referent genomdan qolganlar qanday farq qiladi? To'g'rimi? Xo'sh. Shunaqa qilib o'rganishga harakat qildik-da, 32 yil ketdi 100% shuni tuzib chiqishga. Bitta odamnikini. Bitta odamnikini oxirigacha, boshidan oxirigacha ketma-ket tuzib chiqishga mana shu harflarni. Keyin qo'yib chiqdik. Lekin qaysi varag'i, masalan, olsangiz faqat 4 ta harf takrorlanadi. Nima qilishini bilmaymiz boshida. Endi keyingi bosqichi boshlandi. Keyingi bosqichida, demak, har bir varag'ini retsept deb hisoblasak bo'ladi agar. O'sha gen bo'lgan bo'lsa, genlarni har xili bo'ladi. Bir xillar o'zini ifoda qiladi, bir xillar o'zini ifoda qilmaydi. Expression deyiladi. Har bir varag'ini qaysi vazifani bajaradi? Agar buni retsept kitobi deb hisoblaydigan bo'lsangizlar, masalan, kitobni, masalan, ochsangizlar, ha, bu varag'i mana bunaqa oqsilda tanada, jigarda hujayralarni tashkil qiladi. Mana bu varag'i esa suyaklarni tashkil qiladi. Lekin mana shu har bitta hujayrani yadrosini ichida ana shuni kopiyasi bor. Hamma joyimizda. Lekin teri hujayralarimizda boshqa varaq ifoda qiladi. Jigar hujayralarimizda boshqa varaq. Ko'z hujayralarimizda ko'z hujayralarini tashkil qiladigan instruksiyalar bor. Xuddi bir retseptga o'xshagan narsa bor. Shuni tushunib yetdik va ikkinchi bosqichi mana shu har bir varaqni tushunish. Vazifasini tushunish. Hozir o'sha ikkinchi bosqich qachon boshlangan? Ikkinchi bosqichi boshlanishiga mana shu Genome Project o'zi tugatgan vaqti kutib o'tirishmagan. O'sha 80% dan oshgandan keyin boshlangan. Va mana shu proyektda men ishlaganman. Demak, xarita bor, dunyoning xaritasi. Tasavvur qiling, kitob bor endi. Endi tushunish kerak buni. Dunyoning xaritasi bor. Mana bu region nima vazifani bajaradi? Bu regionda qanaqa odamlar yashaydi deb o'rganamiz u geografiyadan. Genomika ham xuddi shunaqa bir kashfiyotlar bo'lyapti. Uni geografiyada yer bo'yicha bo'lgan bo'lsa, endi kitobda ichida yangi kashfiyotlar. Bu juda ham qiziqarli vazifa edi va hali bu tugatilgani yo'q. Ya'ni inson tanasini atlasini yaratish jarayonidasizlar. Ha. Endi keyin aytib o'taman, nafaqat atlas, yana chuqurroq ham kirib ketamiz. Xo'sh, mana shu proyekt bo'lgan vaqtda bu proyekt bitta institut, bitta laboratoriya qila olmasdi. Aytishdiki, buni tushunish uchun har bitta alohida hujayra, har bitta vazifa o'rganish kerak. Buni million dollardan ortiq grantlar beriladi. Butun AQShdagi va hattoki Yevropadagi institutlarga ham har bittasiga vazifa beriladi. Mansan o'zini ifoda qilish jarayonini o'rganasan, mana shu grant necha 3-4 million o'ylab chiqasan, san genlarni
3D space-da, 3D space-da joylashishi bir-biriga qanaqa qilib o'ralib. Sen shuni o'rganib chiqqani bu ta'sir qiladimi? Asam bo'lsa, balki gellarni yopilish joyi bo'ladi. Qanaqadir regionlar umuman yopilib ketadi. Xuddi mana kitobda oladigan bo'lsangiz, qora plamaster bilan chizasiz-ku. O'qib bo'lmaydi. Shunaqa jarayon bor. O'zimizda genlarimizda. Ochilmagan joylar. Bir xil yopiladi, bir xil yopishib qoladi mana bir-biriga. Buni shunaqa funksiyalari bor-da bizani hujayralarimiz ichida yopishib qoladi i bu narsa keyin ko'rsatilmaydi. Bu yerda ifoda bo'lmaydi. Qanaqadir foydali gen bo'lsa ham, yo zararli gen bo'lsa ham. Kimdir o'shani ochish kerak. Buni birinchi o'zidan o'zi ochavermas kerak, tushunish kerak birinchi. Ochilsa qanday o'zgarish bo'ladi inson tanasida, yopilsa inson tanasida qanday o'zgarish bo'ladi? Buni keyin o'tib aytib o'tishim mumkin, adaptatsiya jarayoni bor. Tushmasam ochilish va yopilish mavzusiga Xitoyda nimani olib tashlashgan to'g'rimi? Oitsga sabab bo'luvchi nimani, regionni olim uki qamalgan ham, keyin olib chiqilgan ham olib tashlagan. Ya'ni kecha eshitib qoldim, aynan shifokorlar gaplashganimda. Men o'qigandim. Nima bo'lgan? Mada inson o'sha DNKsi tashmasa, hujayrasi noto'g'ri chiqmagan bo'lsa, insonda aynan oits joylashadigan hujayra virus kelib tushadigan qanaqadir joyi bor, hujayra DNKda. O'shani olib tashlagan odamni. Va boshida ko'pchilik norozi bo'lgan, bu etikaga umuman to'g'ri kelmaydi, inson ustida qilgan eksperiment, uni qamashgan. Lekin ana odamda o'yits yo'q, lekin dash qanaqa o'zgarish bo'lishi va u joy nimaga javob berganini bilmagan. Shunchaki olib tashlaganda keyin uni to'xtatishgan, chunki g'oya bo'yicha u masalan faqat o'yitsga qarshi kurashyapti, agar to'g'ri xato aytsam to'g'rilarsiz. Lekin u genom boshqa narsaga, u olib tashlagan joy boshqa narsaga javob berishi mumkin va boshqa mutatsiyaga olib kelishi mumkin deb aytishgan. Shuni bir aytib yurasgan edi shifokorlar bilan gaplashganimda to'g'ri chiqqanmiz. Siz o'sha mavzu haqida ketyapman hozir, ochiq yopiq joylarda? Yo'q, bu men aytayotgan funksiya boshqacha. Hozir ochiq yopiq joyini qanday bo'lganini aytaman sizga. Bu ochiq yopiq joyda genni regulyatsiyasi deyiladi. O'zini o'zi boshqarish jarayoni programmalashtirilgan va qayerda ochib yopishini informatsiyasi ham xuddi shu kitobda o'zida joylashgan. Tushunyapsizmi? Shunaqa qilib genlar bir-biriga o'zaro ta'siri bor-da. Masalan, buni ochilib yopilishini bu yoqdagi boshqa gen boshqarishi mumkin. Shunaqa murakkab narsa bo'lyapti-da endi. Xaritaga qarasangiz, faqat xarita sizga bir narsani aytadi, lekin ta'sirini aytmaydi joylarni. To'g'rimi? Xo'sh, Xitoylik olimning qilgan ishi mana shu ochganda harflarni joyini o'zgartirgan paragrafda. Yo kesib tashlagan, yo olib boshqa narsa o'rgan. Odatda kesib tashlasangiz, buni keyinchalik gapirib o'tirish mumkin, shunaqa texnologiyalar bor, hozir genomikadan juda ham rivojlanib ketishiga olib kelyapti. Kesib tashlaydi va genlarni o'zini strukturasini qayta tuzish jarayoni bor. Qayerda xato bo'lsa, kelib tuzatishga harakat qiladi. Masalan, mana shu joyda sizga bir qanaqadir zaiflik beradigan bo'lsa, kelajakda masalan OITS-ga kesib tashlasangiz, keladida o'zi qaytarib ulab ketadi o'sha joyini, lekin anosisiz kesilgan joyisiz siz. Bu genni o'zgartirish deyiladi, gene editing deyiladi. Va kontroversial tomoni buni dunyodagi olimlar hali tushunib yetmagan. Nima qilishdi? O'zidan o'zi qilavermaslik kerak. Insonlarga agar bir og'ir kasallik majbur bo'lmasak, o'zidan o'zi eksperiment qilmaymiz deb memorandum, shunaqa rozilik bir-biri bilan hamma olimlarga shunga rozilik bergan va bu sohaga kiradiganlar shu memorandumga rozi bo'ladi. Xuddi doktorlar Gippokrat qasam qiladi-yu, har nima bo'lishdan qat'i nazar odamlarning hayotini saqlayman. Saqlab qolaman. Xuddi olimlarga ham shunaqa narsa, faqat insoniyatga foyda qilish kerak. O'zidan o'zi eksperiment qilmaymiz deb. Lekin mana gen editing orqali уже rostdan ham kimgadir yordam berishgan yoki kimdir tuzatishgan case-lari bormi? Albatta shunaqa bor. Hozir buni tug'ma ko'r kasalligi bor. Mutatsiya bo'lib bo'lgan joylari hamma ko'rlik emas. Mana shunaqa ko'r kasallikda tuzatish mumkin. Birinchidan. Ikkinchidan rakni genni mana shunaqa o'zgartirib rakni davolash yo'llari bor. Har xil davolash yo'llari bor. Masalan, rakka moyillik bo'lgan, hali bu narsani qilmaymiz, lekin rakka moyillik bo'lgan hujayralarni o'zgartirish mumkin. Rakka moyil bo'lgan ikki xil yo'li bor. Bittasi boyagi stem cell deb aytib gaplashgan.
nima dediz o'zi? Ildiz hujayralar. Ildiz hujayralarda bo'lgan vaqti embrio bo'lgan vaqt o'sha vaqtni o'zgartirish mumkinki, hammasi o'zgarib ketadi. Ya'ni kichkinaligidan o'zgartirib qo'yishadi, keyin o'ziga kelib ketadi. Bu bir yo'l, hali qo'llanmagan yo'l, bilmadim boshqa hayvonlarda qilinyapti, lekin odamlarga mumkin emas. Eksperimental demak hali. Ha, shunaqa. Chunki aniq bilmaymiz, aytganingizdek, OITSga moyillik bo'lgan genni aytib o'taman, hali buni boshqa qiziq joylari ham bor. Ikkinchi yo'li boyagi gene editingda hozirgi asbobi CRISPR-Cas9 deyiladi. U juda ham aqlli qaychi, uni dizayn qilish mumkin. Uni qanday qiladi? Xuddi shunaqa narsaki, kitobda mana shunday bo'ladi, kitobda o'qib chiqaveradi-da, mana bu yerda qaychi bor. Nima qilingan? Agar mana shu harflarga duch kelsang, 100 talik, 150 talik yoki 30 talik harflarga duch kelsang, o'shanda to'xta, tanada, keyin avtomatikman mana qaychi ishga tushadi, mexanizm. Protein kesadi o'sha joyda. Shunaqa dizayn qilish mumkin, ikkita qaychi bilan kesish mumkin kerakligida. Keyin yana shunaqa sxemalar bor, o'sha joyda qoldirish mumkin, yana kesilganini ulabish mumkin. Va kesilgan joyga yangi, boshqacha instruksiya qo'shish mumkin. Bu tabiatda bo'lgan jarayon, bakteriya o'zini viruslarga qarshi mana shunaqa himoya qilgan, virusni DNKsini tanib, kesib tashlash. Buni CRISPR-Cas9 hozir juda ham ko'p qo'llanilyapti, qo'llanish yo'llari ko'p. Xo'sh, aytmoqchi bo'lganim, bitta yo'li mana shu texnologiyani ishlatib, bir xil ilmiy ishlar bor. Agar rakni DNKsi sog'lom DNKdan farq qiladi, agar tanisang, kesib tashla. Umuman kesib tashlaver hamma joyini. Keyin kesib tashlagandan keyin rakni hujayrasi funksional bo'lmaydi, o'ladi, keyin immunitet tozalab olishi mumkin. Lekin shu paytda falsafiy bitta savol kelib qoladi. Yaqinda sizdan ancha oldin Yahyo aka saraton kasalligi bilan shug'ullanadigan onkolog kelgan. Yahyo aka juda ham yaxshi akamiz, juda ham zo'r aka, juda ham zo'r podkast o'tkazganmiz. O'shanda aytib berganlar, ya'ni saraton qayerdan kelib chiqishini tushuntirib berganlar-da. O'shanda ularning aytishlari bo'yicha saraton boshidan hammada bo'ladi va nega u bor? Chunki u mana odam yashaydi, o'zini qanaqadir reproduktiv funksiyalarini bajaradi, yerdagi funksiyalarni bajaradi. Keyin mana butun odamzodda bitta mexanizmda bo'lsa, mana shu mexanizmda o'zini vazifasini bajarib bo'lgandan keyin saraton kasalligi sekin уже mana shu sellni, mana shu odam ko'rinishidagi mixchani boltikka olib tashlaydi. Ya'ni saraton kasalligi odam tabiatga уже o'zi sekin-sekin kerak emas ekanligini tushunib bo'lgandan keyin, odam qari bo'lgandan keyin, masalan, qariganda ham uncha mehnat qila olmaydi, reproduktiv funksiyalari ham kamayib ketadi-ku. O'sha paytda saraton kasalligi aktivlashadi va ya'ni odam ketadi keyin. Aytgandir ekan, tushuntirishlari bo'yicha, mana bizda doimiy ravishda organizm qa skanerda ishlaydi va qanaqa o'sha hujayra, saraton hujayralarini ba'zi o'ldirib yuboradi o'zi, immunitetni o'zi deb aytib o'tganlarida va yoshing o'tgan sari organizming charchaydi va eskiradi. Masalan, 40 yoshdan keyin o'zi piking, masalan, 40 yosh bo'lib piking o'zayapti. Pikdan tushganingdan so'ng organizmda ham o'sha detection scanner system sekinroq va xatolar bilan ishlashni boshlaydi va senda rak yuz beradi. Masalan, rak hammada bor, lekin hamma o'zini rakka yetib bormaydi deganlarda, keyin menimcha Sadiyaga falsafiy deb qaysa olmaydi. Falsafiy savol shundaki, agar demani masalan, biz o'sha rak hujayralarini kesib tashlaydigan bo'lsak-da, shu tabiat bizani ichimizga sop qo'ygan shu bizani tabiatdan olib tashlaydigan mexanizmni olib tashlayotgan bo'lamizmi? Shunaqa falsafiy savol. Bu haqda men juda ko'p o'ylaganman. Bu savolni osonlashtirish mumkin. Masalan, doktorlar odam davolaydi. To'g'rimi? Qancha davom etishadi davolashda? Masalan, har bir kasallik bilan shikoyat qilgan vaqtda davolashadi, to'g'rimi? Yurak kasali bo'lsa, yurak kasalini davolaydi, jigar kasali, ko'z kasali, rakni davolaydi. Doktorlar davolashga qasam ichgan. Na. Agar davolash imkoniyati bo'lsa, davolashda davom etaveradi doktorlar. Bunga yo'q deya olmaymiz, to'g'rimi? Davolaveradi, insonlar uzoq yashaveradi. Keyin bir kishi kelishi mumkin, men qariyamman, bu qarilik kasalligi deyish mumkin. Keyin bir kompaniya qarilikni sekinlashtirish orqaga qaytarish ni davosini topib chiqish mumkin va qarilik kasalligi deb qabul qilinishi mumkin.
va keyin odamlar qarilik bo'yicha doktorlarga shikoyat qilish mumkin. Men qariyapman. Mani to'xtat qarilishimni, yo'q bo'lmasa orqaga qaytar deb. Doktorlar qasam ichgan davolashga davolaydi, to'g'rimi? Da, da, to'g'ri. Bu ham shunaqa holat bo'lib ketyapti, demak. Endi bu bir filosofli muammo. Endi qaysi qadriyatlardan kelib chiqqaningizga qarab bunga javob beriladi. To'g'ri. Lekin bir narsa boyagi Yahyo akani aytib o'tgan bu mening fikrim emas, lekin shunaqa teoriya borki, mana shu genlarimiz bizani uzoq yashashimiz, qisqa yashashimiz farqi yo'q. O'zini kopiyasini o'tkazib olish kerak. Har bir gen o'zini motivatsiyasi bor, shunaqa. Uni miyasi yo'q, lekin shunaqa dizayn qilingan. Kopiyasini. Masalan, aytaylik siz issiq havoga chidamlik yoki sovuq havoga chidamlik bo'lsa, shunaqa gen bo'lib qolsa, o'shani sharoitida yashab qoladi va o'zining avlodini davom ettiradi. To'g'ri. Odam o'ylamayapti, men sovuq havoda yashab qolib, avlodim davom etish kerak edi. Shunaqa protsess bor tabiatda, evolyutsion jarayon. Xo'sh. Yana shunaqa evolyutsion jarayon borki, yangilik kerak. To'g'rimi? Masalan, buni qarashimiz kerak edi. Mana bu sho'rva yaxshiroq, mana bu retsepti. Evolyutsiya, ya'ni. Ha, yaxshi sotilmayapti, balki o'zgartirib ko'rish kerakdir retseptini. Mana shu yerda mutatsiyalar bo'ladi. Mutatsiya har doim bo'lyapti organizmda. Mutatsiya bo'ladi, endi sho'rva boshqacharoq chiqishi mumkin, yashiroq chiqishi mumkin. Keyin mana shu sotiladi ko'proq, to'g'rimi? Xuddi evolyutsiya jarayonida ham mana shunaqa bo'lish uchun eski kopiya bo'lish kerak. O'zini o'zi himoya qilyapti. Mana bu qolgan genlar yashab bir davom etish uchun eski qurbon bo'lish kerak. Agar tasavvur qiling, fravnlar, diktatorlar o'lmagan dedi, insoniyat orqada qolib ketgan bo'lardi. To'g'rimi? Qullik, urushlar, jovuzlik, urushlar, imperiyalar, shunaqa. Xuddi eski ideyalar o'lib yangi paydo bo'lgandek, yangi avlodga ham imkon berish kerak. Bo'lmasa insoniyat o'zini o'zi xaloq qiladi. To'g'ri, to'g'ri. Organizmlarda ham shunaqa narsa bor. Tinimsiz jang bo'lyapti, tinimsiz yashash uchun kurash, resurslar cheklangan. Va genlarimizni tashqi muhitga qarab va tashqi sharoitga qarab shu narsani hal qilishadi, to'g'rimi? Ha, shunaqa. O'zgarish o'zgarmasligini. Va shunaqa deb o'ylardik, hammasini genlar deb. Keyin yangi bir genomikani epigenetics degan sohasi bor. Biz shuni tushunib yetdikki, bizaga irsdan nafaqat genlar o'tadi, balki bizning ota-onamizni yashab o'tgan hayot tajribalari ham epigenetik hujayralar orqali o'tadi. Qanaqadir xotira. Buni isbotlangan bir juda ham mashhur ilmiy ish bor. Adashmasam Belgiyada fashistlar bosib olgan vaqt ocharchilik bo'lgan. Lekin Belgiyaning meditsina sistemasi shunaqa zo'r bo'lgan, har bir bo'layotgan tug'ilgan bola qachon tug'ilgan, kimdan tug'ilgan, hammasini juda ham yaxshi istoriyasini o'rgan, tarixini shunaqa meditsinskiy tarixinida, keyin undan urush tugab bo'lib, u 20-30 yil o'tgandan keyin qarishga tarixga qarashganda mana shu ocharchilik vaqtida onani qornida bo'lgan bolaga o'sha xotira o'tgan. O'sha ocharchilik adaptatsiya bo'lish. Ularda ortiqcha vazn yig'ish genlari qo'shilib ketgan. U genlar bor har doim bizada, o'shalar yoqilgan. Ha, ya'ni ocharchilik eslab qolgan va ko'proq o'tgan ovqat yegan harakat qilishadi ularning bolalari va mana shu informatsiya o'tgani uchun ular tabiiy holatda ko'proq vazn yig'gan. Qanaqa qilib yetganini bilmaymiz, lekin shunaqa adaptatsiya bo'lyapti ularga. Yanagi ochachilikka tayyor bo'lish qandaydir. Keyin bu avloddan avlodga ham o'tyapti. Keyin bilasizmi, ularni tug'ilib o'tgansa, keyin yana bolalariga ham o'tyapti qanaqadir xotira. Keyin buni sichqonlarda ham isbotlangan. Sichqonlarning onasi stressda bo'lgan bo'lsa, keyingi tug'ilgan bolalari yaxshi 3-chi avlodgacha keyin yaxshi muhitda o'sgani bilan mana shu stresslar
onaga o'tkazilgan har xil zug'umlar, stresslar o'tyapti. Biz Technoplovda, Technoplov kanalimiz DNK qanday ishlash haqida video qiluvdik. Sodda tilda DNK nima vazifani bajaradi, shu narsani tushuntirib bergan harakat qilganmiz edi. Va o'sha yerda shu vypuskka tayinlanayotgan paytimizda bitta ma'lumotga duch kelib qolganmiz. Mana masalan, ko'zi piskaro odamlar masalan chukchada chukchalar nima quyosh xullas yorqin bor joylarda odamlar mudoro qilib yurishgani uchun ularni bolalariga shu quyosh ko'zga ko'proq urganini informatsiyasi saqlanib qolgan va shuning uchun hamma bolalar ham piskaro ko'z bilan tug'ilishni boshlagan degan ma'lumotga uchrab qolganmiz. Endi tushuntira oldimmi? Tushuntirib bera oldingiz, buni yaxshi bilaman, lekin bu noto'g'ri ma'lumot. Bu noto'g'ri. Bu noto'g'ri. Chunki bu xuddi mana bu jirafalar yuqoridagi bargni yeyman deb uzalavergan, keyin bolalar ham uzalavergan, mana shunday qilsa bo'yi cho'zilib ketavergan degan bo'ladi, lekin bu noto'g'ri narsa. Bu eski fanda shunaqa deb o'rgatilardi, lekin yangi fanda mana bunaqa bo'ladi. Daraxtlar o'sadi, balandda ovqatlar bor, lekin qanaqadir mutatsiyalar bo'ladida, mana shu hamma jirafada emas, qaysidir jirafa ona jirafada mutatsiya bo'lib, bu shunchaki tasodif mutatsiya bo'ladida, sal bo'yi uzunroq bo'ladi. Demak, mana shu jirafa qolgan jirafalardan ko'ra endi o'zi bilmagan holatda ko'proq ovqat, oziqqa, kaloriyaga ega va yashab qolish ehtimoli ko'payadi. Yashab qolib o'zini avlodini bu mutatsiya keyin shu avlodiga ham o'tyapti. Qolgan jirafalarga ham o'tyapti, lekin ularni bolasi kichkinaroq. Yuqoridagi resurslarga bo'yi yetmayapti. Ko'rayapsizmi? Va qirilib ketishi mumkin. Va bu bir avlodda emas, 20-30 ta avlodda mana shunaqa bo'ladi. Hamma mutatsiyalar, hamma adaptatsiyalar ham shunaqa. Ko'zni bilmadimmi, lekin sovuq joylarda, mana shu eskimolar yashaydigan joyda qorda uzun oyoq yaxshi emas. Katta badan yaxshi emas. Nimaga deganda har bir kaloriya muhim, juda ham muhim. Ular tejashadi kaloriyani, harakatini tejaydi va kichkina bo'lish, ixcham bo'lish, kichkina oyoqlar bo'lish, qorga ko'p cho'kmaslik. Uzun oyog'ingiz qancha uzun bo'lsa, qorga shuncha ko'p cho'kasiz, shuncha qiyin bo'ladi yurish. Kaloriya ko'p ketadi. Lekin siz kaloriyani saqlashingiz kerak. Ularga mana shunaqa adaptatsiya bo'lgan. Nishuda pula kichkinaroq bo'lib tug'ilishi boshlagan bir payt. Shunaqa, kimdadir mutatsiya bo'lgan avlodlarida va shu avlodga qanaqadir imtiyoz bo'lgan, mana shu ekologik tizim yashash uchun. Ular ko'paygan, boshida kam bo'lgan bo'lsa, keyin oxiri kurashda yutib chiqqan, zanjirda ko'payib ketgan va biz o'ylaymizki, faqat shular bor edi oldindan. Shunaqa bo'lgan. Bu jarayon to'xtab qolgan deganimiz, bu jarayon davom etyapti hozir. Ko'rsatganda yangilanish har doim. Mana odamzodni oxirgi mutatsiyasi, mana masalan tasavvur qilinglar, biz bormiz. Bizdan oldin bitta oldingi etap bor bo'lgan. Ya'ni bitta oldingi etap qanaqadir mutatsiya bo'lganda biz paydo bo'lganmiz. Shu bitta oldingi etapda ularda qanaqa mutatsiya ro'y bergan, agar bilsangiz. Bu faqatgina bitta mutatsiya emas. Qiyin bitta mutatsiya deb aytish, masalan, ko'zga tashlanadigan. Ko'zga tashlanadigani bizani odamlarda vaznimizga qarab miyamizni proporsiyasi kattaroq. Ya'ni miya kattalashgan. Miya kattalashgan. Endi miyani nafaqat katta bo'lish kerak, balki miya bir-biriga bog'liqligi ham juda ham muhim rol o'ynaydi va ko'ryapsizki, boshqa-boshqa genlar qanaqadir bir-biriga foyda beryapti. Bir-biriga shuni genlar shunaqa qiladi. Bir-biri bilan konkurensiya ham bor. Keyin bir-biriga yordam berish. Agar ularni kelajak avlodga o'tish uchun qanaqadir imtiyoz yaratadigan bo'lsa. Va mana shu miyani bilan ehtimol bilan keyin bizani barmoqlarimiz ham o'zgargan. Juda ham nozik va asbob-uskunalar yasashga moslangan. Agar barmoqlar kamroq bo'lsa qiyinroq bo'lardi. Hamma narsa ko'ryapsizmi, bir-biriga ulanib ketyapti. Lekin bir tezlashgandan keyin tezlashib ketadi. Shunaqa jarayonlar bo'ladi, evolyutsiya tezlashadi, sekinlashadi. Xullas asosiysi mana shu miyani vazni kattaligi. Masalan, kitlarning miyasi juda ham katta. Bizankidan kattaroq bo'lishi mumkin, lekin vazniga proporsiyasiga qaraganda kichkinaroq. Demak, gap proporsiyada. Umumiy vazniga ko'ra bizning miyamiz kattalashgan proporsiyada. Lekin mana bunaqa aqlli geni
intellekt keni hayvonlarda ham bor. Masalan, qora qarg'a 7-9 yoshli bolalardan ko'ra bir xil puzzle'larni, murakkab muammolarni yaxshi yechadi, agar YouTube'da ko'rgan bo'lsangiz. Matematik hisoblar. Kechagina men ham oktopus bor-ku, aniq asminok. 8 oyoqmi? O'zbek tilida 8 oyoq. U ham bitta kishi chiqdi, men 8 oyoqlarni yemayman, chunki ular juda ham aqlli hayvonlar, jonzotlar deganda nega ekan? Chunki ular mana erkak 8 oyoq o'zini olatini o'zidan ajratib olar ekan-da. U keyin olati alohida suzib yurib, ayolni qidirib yurar ekan. Keyin ularda nima bolachalar paydo bo'lishni boshlaganda ayol bolachalarni tug'ib bo'lgandan keyin o'sha ularni nima deydi, tuxumni qoldirgandan keyin bolalarni yeb qo'ymaslik uchun, lekin shu bilan birgalikda ularni himoya qilib o'tirish uchun o'zini o'zi yeb o'tirishni boshlar ekan. O'zini o'zi shu pilchalarini qo'llarini yeyishni boshlar ekan-da, shu bolalarimga tegmay ularni himoya qilgunimcha qanaqadir oziq qilmanga bo'lsin deb o'zini yeyishni boshlar ekan. Bu shakllantirilgan instinkt shunda, как intellekt. Umuman olganda 8 oyoqda intellekt bor, xotira bor. Mana shu kelajak avlodni saqlab qolish ko'p organizmlarda bor. Endi insoniyatda shunaqa narsa ham bor. Hattoki yosh bolalarni hali ona bo'lmagan bo'lsa ham himoya qilamiz. To'g'rimi? Shunaqa aytmoqchimanki, mana shu intellekt nafaqat 8 oyoqda bor, balki uy hayvonlarida ham bor, sichqonda bor. Agar intellekt bo'lgan hayvonlarni yemaslik uchun mol go'shtini ham, qo'y go'shtini ham yo yemaslik kerak, yo kam yeyish kerak, yo faqat organizm yetarli bo'yicha yeyish kerak, iloji boricha kamaytirib olish kerak. Buning foydali tomonlari ko'p. Aytmoqchi bo'lganim, mana shu sizni savolingizga javob beradigan bo'lsak, mana shu miyani rivojlanishi murakkabligi asosiy boshlangan bizdan ajralib chiqishimiz uchun va keyin boshqa narsalar ham yordam bergan. Faqat ani biz faqat miya hisobiga qolganlardan o'tib ketdik emasda, umumiy ketgan bu narsa bizda. Shunaqa. Keyin yana shunaqa adaptatsiyalar bor. Tabiatda agar ko'radigan bo'lsangizlar, harakat qiladigan, harakat qiladigan, joyini o'zgartira oladigan organizmlar ko'proq yashab qolish imkoniyati bor. Chunki ekologiya o'zgaradi har doim. Lekin bir joydan bir joyga ko'chish juda ham foydali. Inson o'zi tam pa biologiya bo'yicha, umuman tarix bo'yicha Afrikani janubidan boshlab keyin tarqalgan hisoblanadi va aynan shu uchun ham biz eng ko'payib ketgan turimiz, ya'ni biz har xil muhitga o'zimiz genlarimizni olib tashlaganmiz shunda, biologiya tilida aytganda. Shunaqa turib turib yuradigan orqa muskullarimiz rivojlanishi, ikkita oyoqda yurish bizaga mana shu imkoniyatni bergan. Masalan, muzlash davri bo'lgan. Biz muzlashga davriga mo'ljal olmaganmiz. Muzda yura olmaymiz, morshlarga o'xshab. Lekin bizda harakat bor. Biz keta olamiz. Masalan, muz davri bo'ladigan bo'lsa, sekin qocha olamiz. Iliqroq joylarga bora olamiz. Mana shu bizaga hayvonlarda ham xuddi shunaqa. Ekologiya o'zgargan vaqtda qushlar, qushlarda qushlar ucha oladi. Lekin mana bunaqa joylar bor, dengiz sari chiqanoqlar boshqalar qocha olmaydi. Masalan, hozir ko'p dengizda korall riflari o'lishni boshlagan. Ular qocha olmaydi boshqa joyga. Ular hammasi qirilib ketadi. Mana shu joyda qimirla olmaydigan hayvonlar hammasi qirilib ketadi. Bu juda ham xavfli narsa. Boshida bitta savolni aniqlashtirmadik, mana biotexnologiya bilan dasturlashni bog'lab turasiz. Shunga qaytmoqchi edim. Shu biotexnologiyani ichida dasturlash qanaqa o'tadi, qanaqa jarayon u? Hali aytib o'tganimdek, 32 yil ketdi, to'g'rimi? Bitta odamni genomikasini tuzib chiqishga. Mana shuni bo'lishiga. Endi tasavvur qiling, bugungi kunda xohlagan odamni, masalan, Sa'dulla sizni genomingizni tuzib chiqishga taxmin qiling, qancha vaqt ketadi? Hozirgi paytda ham, hozirgi texnologiyalar bilan? Hozirgi texnologiya bilan. Qisqargan bo'lsa kerak, no, bir yil? Bir kun. Bir kun. Oldin qariyb 3 milliard dollar hukumat sarflagan. Bitta odam. O'sha bitta odam uchun.
Va bugun tasavvur qiling qancha pul kerak bo'ladi? Qilish uchun buni. Qilish uchun. $100. $300. Mm-hmm. $300'dan $600'ga. Qaysi davlatda, qaysi texnologiyaga bo'lishga qarab. $300'ga shunda butun genetikangizni bilib olishingiz mumkin. Butun genetikangizni. 3 milliard dollar ketgan sarflangan. bu haligi nima emasmi? O'rtog'im ham qiluvdi, shu testni topshirganda, uni uzoq-uzoq qarindoshlari qayerdan kelganligi, qaysi davlatdan kelganligi shu anaqa mind map paydo bo'lgan. Shu narsami? Ha, uni ajroq qiladi, chunki uni hamma joyini o'qimaydi, faqat qiziq joylarini o'qiydi. Geografiyasi bo'yicha o'qib chiqadi. Ha, yo bo'lmasa umumiy bilingan kasalliklar bo'yicha, masalan, fanda aniq mana shu genlar rakka qanadir bog'liq degan joyi bor. Buni tushunmasligingiz mumkin, 100% funksiyasi qanaqa qilib, qaysi jarayon hujayrali metabolizm jarayoni bo'yicha kelib chiqadi, lekin rak bo'lgan odamlarda mana shu genlar bor. Boshqa odamlarda kamroq deb tushunish mumkin. Shunaqa qiziq joylarni qarashadi, u arzonroq. Men aytmoqchi bo'lganim butun hamma joyini. Funksiya bajaradigan, bajarmaydigan, coding, non-coding regionlar bo'yicha. Aytmoqchi bo'lganim bu nimaga olib kelyapti? Qarang-da. Har bir odamda bir kunda shu 3 milliard ma'lumotini tuzib chiqish mumkin. Buni ko'z bilan qarab bir fikr aniq chiqarib bo'lmaydi. Kompyuterlar kerak bo'ladi. Juda-juda katta protsessorli hajmi va ma'lumot saqlashi va bu ma'lumotlarni boshqa bo'lgan ma'lumotlarga taqqoslash kerak. Bularning hammasi uchun informatsiya texnologiyalari dasturlash. Nafaqat dastur yozish logikasi, balki qanaqa qilib tez yozish mumkin. Chunki bir oy hisoblasangiz, katta bir kompyuterda ancha pul ketib qoladi. To'g'rimi? Elektr energiya, inson vaqti, mutaxassis vaqti, apparatlar qimmat. Lekin qanaqadir bir aqlli algoritmni o'ylab topsangiz, shuni 2 kunda hisoblab chiqishingiz mumkin, qanaqadir xulosa chiqarish uchun. To'g'rimi? Masalan, agar har bitta ilmiy ish qilgan odam qanaqadir hujayrani o'rganib chiqish uchun, masalan, oddiy CRISPR-Cas9ni aytib o'taman. Bir funksiyani tushunish uchun CRISPR-Cas9 ne keladi-da, mana shu varaqni kesib tashlaydi. Aha. To'g'rimi? Keyin oxirgi rezultati qanday bo'lyapti? Kesib tashlangandan keyin. Buni knockout eksperiment deyiladi, ya'ni olib tashlash eksperimenti deyiladi, shuni tushunish uchun. Odamlar o'ylashadiki, CRISPR-Cas9 texnologiyasi bo'yicha kesish texnologiyasi qanaqadir kasalliklarni kesish uchun, lekin asosan bizga fanda kattartirish uchun, tushunish uchun ishlatilyapti bu texnologiya. Demak, qanaqadir hujayrada kesilgandan keyin, qani mana shu hujayra rakka moyilmi yo'qmi? Uni o'stirishadi. Alohida laboratoriyada o'stirishadi. Qani rakka olib kelyaptimi yo'qmi? Mana shu vazifasi nima mana shu hujayrani? Kesib tashlangandan keyin nima bo'ldi mana shu hujayraga? Qanaqa proteinlar sintez qilindi, qanaqa proteinlar sintez qilinmayapti endi? Voyaga kontrolga taqqoslanib. Xo'sh, mana shu eksperimentni qilgandan keyin yana o'qish kerak hujayrani DNKsini. Haqiqatan ham to'g'ri joyda kesdimi yo'qmi? Aytilgan va CRISPR-Cas9ni programma qilingan mana bu aniqlash joyini va to'g'ri joyda kesdimi yo'qmi? Uni yana sequencing qilish kerak. Agar mana shu komputatsiya hisoblash jarayoni bir oy ketadigan bo'lsa, boyagi olim o'tirish kerak, bir oy kutish kerak. Qachon rezultat bo'lsa, keyin xulosa chiqaraman. Agar bir kunda hisoblansa, ertasi kuni keladi, qaradi natija. Ha, natija yaxshi bo'lmadi. Yana qilib ko'ramiz. Boshqa hujayra bilan yoki boshqa yana genni joyini kesib ko'ramiz. Demak, mana shu hujayrani test qilyapti. Endi qarang-da, 32 yil 20-30 yil ketadigan ilmiy ishlar tezlashib ketyapti endi. Ilm fan rivojlanyapti. Kasal bo'lgan odamni kutib qolmaydi. To kelasi avlodda davolanish. I mana shu sohada IT dasturlash va data injenerligi, ma'lumotlarning injenerligi qayerda saqlanadi, qanday tezlikda olib kelinadi, hisoblanadi va olimlarni super sila, super kuch berish uchun, ishni tezlashtirish uchun. Adashmasam, siz LinkedIn profilingizni ko'rganimda bitta loyihangiz blockchain orqali ma'lumotlarni saqlash, ya'ni tibbiy ma'lumotlarni blockchainga o'tkazish edi. Va bu ham menimcha o'ta protsess tezlashtirgan va xavfsizligini ham oshirgan, to'g'ri tushunish bo'yicha. Hozir bizada muammo nima? Bizada qanaqadir nima qaysi genlarni qaysi kasalliklar bilan aloqa joyi bor, fenotiplarni. Buni statistik aniq ayta olishimiz uchun yetarlicha
gen ma'lumoti bo'lishi kerak i yetarlicha klinik ma'lumot bo'lishi kerak. Mana shu insonda mana bu gen bor, mana bu kasallik bor. Lekin bir kishiga qarab ayta olmaymiz. Bizga minglab odamlar kerak, minglab odamlar kerak, chunki statistika kuchli bo'lishi kerak xulosasi. 20 ta 30 ta odam ham yetmaydi. Va shu odamlar ma'lumotni shuning uchun blokcheynda saqlash kerak. Odatda bolnitsalarda qanaqadir odamlardan olinadi mana shu ma'lumotlar rozi bo'lgan bo'lsa, lekin bolnitsaning o'zida yetmaydi. Boshqa bolnitsada yana bo'lishi mumkin, yo boshqa bir farmatsevtika kompaniyasida bo'lishi mumkin, lekin ular hech qaysi bir-biriga ma'lumotlarni bermaydi. O'zining siri bor. Birinchidan siri bor, ikkinchidan bemorlarning ma'lumotini himoya qilish kerak. U bemorlarning haqqi, huquqi. Hech kimga ayta olmaydi va boshqa rivojlangan davlatlarda million dollarlab bolnitsalarga shtraf qo'yiladi, agar mana shu ma'lumotni yo'qotsa. Bu joyda blokchain nimaligini bilmayotgan odamlar uchun tushuntirib ketish kerak. Blokchain nimaligini bu markazlashmagan data markazi, ya'ni masalan blokchain nima deb so'rashgan super oddiy qilib tushuntirgan harakat qilaman. Masalan, xonada 10 ta odam turibdi, hammaning qo'lida bloknot bor. Men masalan Quvonchga 1000 so'm berdim. Hammamiz bloknotimizda Sadullah Quvonchga 1000 so'm berdi deb yozamiz. Quvonch sizga shu 1000 so'mni berdi. Hamma bloknotda Sadullahdan Quvonchga o'tgan 1000 so'm Quvonch Ulug'bekka berdi deb yozib oladi. Keyin bir payt sizdan masalan Jamoliddin 1000 so'm bering deganda 1000 so'mni bermasangiz, 1000 so'm yo'q desangiz, hamma tak, bu yerda xato ketyapti, Ulug'bekning 1000 so'mlari bor aslida deb hamma tasdiqlaydi va markazlashmagani nima foyda beradi? Ya'ni markazdan mana mana shu ma'lumotlarga qanaqadir o'zgartirish kirita olmaydi hech kim. Kiritilgan ma'lumot saqlanib turadi va umumiy bo'lib turadi va hammada shu ma'lumotga dostup bor. Ya'ni bolnitsalarda ham masalan AQShda joylashgan bolnitsa mana shu blokcheynga там qancha 500 ta patsienti bor bo'lsa, 500 ta patsient haqidagi ma'lumot kiritib qo'ysa, там Argentinadagi bolnitsa ham mana shu ma'lumotni ishlata oladi, o'zini ma'lumotini ham kirita oladi. Shunaqa qilib общий data markaz paydo bo'ladi. Va buni izi ham qoladi, ya'ni kim foydalanayotgan doim ravishda bildirish mumkin. Shunaqa. Chunki qaysidir markazlar qo'shilishi mumkin-da ma'lumot bermasligi mumkin, foydalanib olishi mumkin. To'g'rimi? Mana shuning uchun hammasini hisob kitobini ham olib boradi. Birinchidan, ikkinchidan boshqa odamlar o'zgartira olmaydi. Va yana bir bu proyektni qilgan qismimiz tasavvur qiling, mana ma'lumotni algoritm analiz qilishim kerak. Lekin ma'lumotni ko'rmasligim kerak. To'g'rimi? Programmist sifatida juda murakkab narsa, men ma'lumotni aniq bilishim kerak nima qilishini. Endi shunaqa shaxsiylantirilgan bir niqob qo'yiladi. Ma'lumotni shunaqa o'zgartirishadiki, men ma'lumotga qarasam hech qanaqa bir tushunarli narsa emas. Lekin ma'lumotni qismlari bor. Qanaqadir bir tekstlar bor, men tushunmayman. Lekin men shu algoritmni yozsam, uni chiqqan natijasi xuddi aniq ko'riladigan ma'lumot bilan bir xil bo'lyapti. Buni anonymous anonimlashtirilgan holda bajarayapsiz. Anonimlashtirilgan ham encryption qilingan. Tam bu shaxs kimligini bilmaysiz va ertaga unga qarshi ishlatishingiz mumkin emas bu ma'lumotni. Shunaqa. Masalan, keyin yana bitta narsasi bor, men algoritmni yozamanda yuboraman. Menga faqat natija keladi. Va masalan, algoritmda qanaqadir backdoor bo'ladigan bo'lsa ham ma'lumotni o'g'irlash mumkin, qanaqa lekin o'g'irlagan vaqti hech tushunarsiz ko'rinadi. Uni faqat yagona maqsadi oxirgi natijani yetkazib berish. Hammasi qo'shilgan vaqti. Demak, aytmoqchi bo'lganimiz, mana bunaqa gen bo'lsa, mana shunaqa gen odamlarni diabetga olib kelyaptimi 40 yoshdan keyin degan savolni yechish kerak. Men to'g'ridan to'g'ri odamlarni ro'yxatini qilib kod yozishim mumkin. Yo bo'lmasa, men ko'ramanda bu ro'yxat xuddi bir tushunib bo'lmaydigan bir iografdek bo'lishi mumkin. A1 7 8 9 ta shunaqa. Shunaqa bo'lishi mumkin. Lekin algoritmni yozib chiqsam, natijasi ha yo yo'q bo'lyapti. Shuncha senda bor, shuncha masalan insonlarda X miqdordagi insonda shunchasi o'xshadi-li yo'q. Shunaqa mas chiqarib beradi. Shunaqa. Buni endi ko'ryapsiz nima bo'layotganligi? Kasalxonalar bemorlarning informatsiyasini, ma'lumotlarini himoya qila olyapti.
И nimaga olib keladi bu? Bir-biri bilan ma'lumotlarni ulashishga niyat ko'proq bo'ladi. Bemalol. Har xil xavotirsiz. Anonimlik saqlab qolgan holat. Bu nimaga olib keladi? Ilm fan rivojlanishiga. Va har safar kimgadir hujjat yozib, bizga ruxsat beringlar, biz foydalanib ko'raylik, biz mana bu tadqiqot qilmoqchimiz, mana biz mana bu odamimiz emasdi. Prosta ilmiy markazi bir-biri bilan bitta data markazi foydalanib ishlab ketaveradi va bilib turadi hamma kim foydalanyapti, nima maqsadda foydalanyapti har doim. Albatta, xuddi shu narsa. Keyin keyin shunaqa narsa bor, bir-ikkita kompaniyalar bu haqda ishlab ko'rgan, hali bo'lmadi. Siz o'zingizni geniyingiz bilan pul ishlashingiz mumkin. Donor sifatidami? Donor emas. Har bir shaxsni geni unikalni. O'ziga xos. Sizda qanaqadir mutatsiya bo'lishi mumkin, qizig'i bo'lishi mumkin. Farmatsevtika kompaniyalari uchun. To'g'rimi? Agar siz o'zingiz boshqarib tura olasiz, telefoningiz orqali kimdir sizni ma'lumotingizni ishlatsa o'zining algoritmida minglab odamlarning ichiga agar foydasi tekkan bo'lsa, sizga farmatsevtika kompaniyalar pul to'plab tashlab berish kerak. Mutatsiya bom. Ota-onalarimizga rahmat aytadigan davr ekan. Shunaqa qilib ko'rishga harakat qildi. Bitta kompaniya o'xshamadi, lekin bu bunda kelajakda potensial bor. Adashmasam, shaxsiy medisina haqida gapirmoqchi edingiz, o'sha nimaga bog'lab? Ha, mana dorilar haqida gaplashib qoldik, haligi balkonda gaplashib turgan gapimizni. Qanaqa xulosaga keldik? Hamma odamlarga har xil dori, har xil ta'sir etar ekan. Shu deb, masalan, dorilarni ham hozir individual ravishda hammaga yasashni boshlashsa, yanada ham ta'siri, ijobiy ta'siri ko'payadi odamlarga. Va bu genomikadan kelib chiqqan yechim va xulosa bo'lyapti, tushunmasam. Ha, shunday bo'ladi. Bilmadim, sizlarning tanishlaringiz bormi? Bir xilla kechasi kofe ichishadi, uxlashadi. Men abetdan keyin kofe ichsam uxlamayman, qiynalaman. Tanishlarim emas, meni xotinim bilan, menda, men masalan, kechasi uxlashimdan oldin espresso ichvorsam, men espressoni tamni yoqtiraman, ichkim keladi. Ichvorsam hech nima qilmaydi, borib uxlayman. Xotinim agarda azgina kapuchinoda kofe, haqiqiy kofeni ichib qo'ysa, bo'ldi, qo'llar titrab, mazasi qochib, darrov xulosa kofening ta'siri ikki xil bizda. Xuddi shunaqa, chunki bizani tanalarimiz hammasi bir-biridan farq qiladi. Kofega o'xshab boshqa dorilar ham xuddi shunday ta'sir qiladi. Bizaga meditsinada hozir dorilar yoziladi, kimgadir ko'proq, kimgadir pastroq ta'sir qiladi. Og'riqni masalan sizda pasaytirish mumkin, menda pasaytirmasligi mumkin shu aytilgan doza. Jigarimizni genlariga bog'liq. Qanaqa o'zini ifoda qilyapti? Qanchalik tez, sekin? Oddiy dorilarga uncha aytmay gaplashdik, uncha muhim bo'lmasligi mumkin, lekin rak dorilarini yon ta'sirlari juda ko'p. Pobochniy effekt, soch to'kilishi shunaqa. Shuning uchun kerakli dozani berish kerak. Kerakdan ortiqcha doza bersa yon ta'sirlari ko'p, hayotni sifatini kamaytirib yuboradi. Yetarlicha bermasa ta'sir qilmaydi rak hujayralariga. Shuning uchun uzr gapingiz bo'lim, ya'ni to'rt chumamanmi, mana masalan yon ta'sirlari, ya'ni soch to'kilib ketish, u har doim ham ro'y beradigan narsa emas. Rakdan dorini qabul qilayotganingizda kimyoterapiya qilganda odam. Buni aniq bilmadim, lekin buni aniq 100% bilmayman. Turlari bor uni, qanaqa rakni turlariga qarab, qanaqa dozasiga qarab. Masalan, eng ko'p har xil bo'ladigan oshqozon bilan bog'liq bo'lishadi, ya'ni oshqozon tizimi o'zgaradi. Ko'p rak olganlar. Umuman olib qaraganda yumshoq to'qimalar zarar ko'rishi aniq, chunki yumshoq to'qimalar ularga ozir tezroq singadi, ular ko'proq rivojlanyapti. Lekin foydali tomon yumshoq to'qimalar yana tiklanadi, yaxshi. Tezroq tiklanadi. Demak, shu rak kasalliklari aytyotdingiz? Ha. Xo'sh, aytmoqchi bo'lganim, qanaqa doza berishini biz bilishimiz uchun insonni genini xaritasi bo'lish kerak. Hammamizni, sizni, Javohir sizni kitobingiz bo'lish kerak. O'zingiz bilan olib yurishi, tushunishi shart emas. Hattoki doktoringiz ham tushunishi, o'qib chiqishi shart emas. Bunda umumiy medical siz tarixingiz yaratilgan bo'lsa, kompyuterda sizga dori bermoqchimiz, Javohir ukamizga deb masalan og'riqni qoldirish uchun hammasi zo'r. Demak.
Umid qilaman-ki, kesib tashlaysizlar. Yo'q, yo'ldirmaysizlar. Yo'q, men tanidigan odamlar ko'p biladi. Katta akam bor, ismlari Javohir va juda o'xshashmiz 3ta ko'kka, shuning uchun har safar akam ismini chaqiradi, qanaqadir yana bitta 42 ga o'xshash tasodif bo'lyapti. Men o'zi tug'ilgan joyimda ko'pchilik akam ismini chaqiradi, Javohir, Javohir deb. Siz umuman bu haqida bilmagan bo'lsangiz, yana Javohir ismini ishlatdingiz. Shuning uchun kesilib o'tirib qiziq kulgilaman endi. Geniz o'xshab ketadi-da kesilib. Bu kompyuterda kiritilgan bo'ladi va doktor sizga bir qanaqadir dorini yozmoqchi bo'lsa, kompyuterda o'zi aytadi. Quvonchning dozasi mana shuncha. I buning uchun yana bu yangi bir meditsinasi sohasiga olib kelamiz. Elektron informatsiya, elektron meditsinskiy tarixi hammani qo'yilishi kerak. Bu juda ham yaxshi narsa va chunki mana shunaqa sizga o'zingizga moslashtirilgan, shaxsiylashtirilgan meditsinani qo'llashga yordam beradi. Birinchidan, ikkinchidan shifokorlarda ham mas'uliyatini olib keladi. Chunki o'zidan o'zi har xil marketologlar pora berib sotayotgan meditsinani sota olmaydi. Va hozir daftar uchun, tibbiyot daftari uchun o'chirtga turganlar juda bir xursand bo'lishdi, uchun xabar eshitib. Bu vau, demak, hozir to'g'ri ta'riflab beramanmi yo'qmi, agar xato aytayotgan bo'lsam to'g'rilab oling. Demak, kelajakda agarda mana odamlar genomini, shu tarixini blokchainga oxirgacha kiritib, uni butunlay ommada ishlaydigan sistema qila olsak, sxema qila olsak va mana shu blokchain sxemasini hamma tibbiyot markazlarida, bolnitsalarda doktorlarni kompyuterga programma sifatida o'tkazib qo'ysak, men masalan kasal odamman, davolanishga keldim. Doktorga bo'lsa, o'sha ma'lumotlar. Ha. Men ma'lumotlarim ham kiritilgan. Doktor oldiga keldim de, doktor shunaqa holat, davolanishim kerak deyman de, u hamma analizlarni o'tkazib bo'lgandan keyin kompyuterda meni ma'lumotlarim kiritgandan keyin menga mana shu dorini qancha miqdorda berish kerakligi chiqib kelishi mumkin kompyuterda. Narkozni ham bilishi mumkin. Daje, qanaqa ta'sir qilishini. Nafaqat dori, balki bu dori sizga ta'sir qilmas. Boshqa dori beradi. Shunda kompyuterda chiqib keladi. Shunaqa. Anu bilmasdan men dorini menga yozib berishdi, men naqa bo'lib ketdim, yomon bo'lib ketdim degan holatlar kamayadi, demak. Albatta. Undan qiziqroq, hakim qiziq, masalan, Sadiyaga yaqinda turmush qurdilar va tibbiy ko'riklardan o'tdilar-da, masalan. Va balki kelajakda anu bir gen jihatdan mosliga ham qanaqadir bir ma'lum talab sifatida qo'yiladi. Уже ЗАГС олдилар, масалан, айтамиз, маълумотлар уже йиғилган. Ну, биздан кейин там 3та кейинги авлоддан билмадим, балки у даражадан ҳам мосли ҳисоблашни бошлашар уже одамлар. Я, балки сенда қанақа генлар бор, учрашди, тасаввур қилинг там, 3 авлоддан кейин учрашу. Ҳаммасидан бир-бири билан ген ҳақида гаплашиб ўтирди. Да. Мунақада, сизда қолингиз, оёғингиз сизники, тўғрими? Ҳукуматники эмас. Ё бир-бир компанияники эмас, тўғрими? Sizni geningiz ham shunaqa narsa. Sizniki. Va sizni kontrolingizda bo'lish kerak. Siz boshqara olish kerak. Kim o'qiy oladi, kim o'qilmaydi. Shifokorlarda ruxsat bo'lish kerak sizdan. Undan o'qishdan oldin. Sizni ma'lumotingiz boshqalarga sota olmaydi, pul qila olmaydi. Sizni mulkingiz. Agar kimdir haqiqatdan ham birini geni to'g'ri keladimi, yo'qmi bir-biriga, bolamiz ko'k ko'zli bo'ladimi yo qora ko'zli bo'ladimi, mana shuni agar to'ydan oldin qaror qabul qilishmoqchi bo'lsa va shunga moslab turmush qurmoqchi bo'lsa, o'zlarining ishi. Shuning uchun o'zlarining ma'lumotidan kelib chiqib qilish mumkin xohlashsa. Yo, men bir masalan, hozirgi turdan aytaman bu narsani. Nega bu haqda mavzu ochdim? Masalan, Qozog'istonda bir ajoyib matchmaking yuz bergan. Qisqasi, bu aslida jinoyat, bu narsa bo'lish kerak emas, lekin boshqa kulgulardan qabul qilish keyinchalik bu backfire berdi qanaqa ma'noda. Davlat xizmatlari qanaqadir Qozog'iston yagona dachasi ishlaydigan ikkita qiz o'zini o'sha Astanadan qaysi shaharda bo'lgan ma'lumotlar bazasiga qarab, mana krediti yo'q, jinoiy javobgarligi umuman bo'lmagan, qanchadir daromadga ega deb просто filtr qo'yib chiqishganda, bolalarning ma'lumotlarini olishgan. Keyin ularni dashi Gmail'dan, Instagram, boshqasini o'sha ismlari nimalardir orqali ma'lumotlarni topib, ular bilan qanaqadir uchrashuvga chiqishga erishib, keyin ularga turmushga chiqib ketishganda, o'ylab qarasangiz bu o'ta innovatsion yo'l bir tomondan, lekin siz aytganday pro ma'lumotlardan shunchaki foydalanish. Men qo'rqayotgan buni nega sizga aytib o'tdim hozir? Shunaqa ham bo'lishi mumkin, balki siz qo'shimcha. Shunaqa ham bo'lishi mumkin, bu inson huquqlarini poymon qilishga olib keladi, foydalanib olishga.
Menimcha tizim ham ishlab chiqilsa kerak buni oldini olish uchun keyinchalik. Albatta buning uchun qonunlar o'tkazilishi kerak. Aynan qonunlar. Bilasizmi, qonun bo'lishi mumkin, lekin qonunni yo'lga kiritish uchun aniq texnik baza bo'lishi kerak. Aniq ko'rsatmalar bo'lmasa, qonun ishlamasligi mumkin. Shuning uchun nafaqat qonun chiqariladi, balki aniq ko'rsatmalar ko'rinadi va standartlar ishlab chiqariladi. Mana bunaqa bemorlarning informatsiyasi mana bunaqa encryptionda saqlanadi. Mana bunaqa himoyalar bo'lishi kerak. Birontadan odam qarasa, ularni kim qaragani, qancha davom qaragani izi qolishi kerak. Mana shunaqa sistema blockchain tabiiy jihatdan hal qiladi. Hal qiladi. To'g'rimi? O'zi qurilgan, uni qo'llash shart emas. Lekin u siz chiroq kulgili bo'lgan kelsa kerak, shunaqa matchmaking qilishgan o'zlari uchun. Men bo'lgan, eshitganman, o'zim bo'ydoqman, oila qurishga juda ham qattiq kirishganman hozir. Shunaqa narsani eshitib qolaman, menga aytishadi, universitetdagi hattoki ma'lumotlarni sotyapti. Da, Telegram kanallarida. Mana UzNews'da chiqqanini ko'rganman. Dekarlar, o'qituvchilar, eski mavzu, masalan, to'g'ri sotishgan. Lekin agar ular blockchain deb o'ylaganda, to'g'ri olishmasdi. Lekin men shunga shunchalik qarshiman. Da, ishlatmayman men shu narsalarni. Chunki men o'zim qarshi bo'lgan narsani kuchaytirishga plus. Bunga qarshi kurashish kerak aslida. Shuning uchun ham Amerikaga o'qishga ketganman. Bu haqda yana gaplashsak bo'ladi. Ha, aytgancha mana genom bo'yicha bitta qiziq balkonda gaplashgan narsamizdan tegib ketmoqchiman. Shundan keyin o'qishingizga o'tib ketmoqchi edim. Mana quvonch bilan hozir pauza bo'lganda gaplashib qoldik-da. Yaqinda 3 kun oldim men nega rus musiqasi bunaqa g'amg'in degan YouTube video ko'rdim, analiz qiladigan video. G'amgin. Okey, boshdan gapirgan to'r keladi. Kommentariyada. G'amgin. Okey. Yaqinda 3 kun oldin YouTube videoda nega rus musiqasi bunaqa g'amgin ekanligi haqida videoni ko'rib qoldim, analiz video. Va masalan, g'arb g'amgin musiqalariga qaraganda rus g'amgin musiqalari, masalan, Zemfir yoki Splin o'ta g'amgin holatga siz kiritib tashlaydi-da baribir. Ularga qaraganda baribir ana yo joydan g'amgin holatga kirib qolishadi. Bu ularning haligi oddiy holati xuddiki ruslarni. Va shu payt o'ylanib qoldik siz gaplaringizdan keyin, agarda mana masalan post-traumatik holatlari, ya'ni nimalarni aytverdingiz-ku, onasi ocharlikda yashagani uchun daniyalik, polshalikli, onasi ochar belgiyalik, onasi ocharlikda yashagani uchun bolalari keyin shu xotirani eslab qolib, vazn yig'ishga anaqa moyillikka paydo bo'lgan. Shu o'ylab qoldim, balki ruslarda oldin shu holat o'z shunaqa bo'lgani uchun, ya'ni ko'chaga chiqasiz, faqat qor, hech nima yo'q, yoki masalan там imperializm paytida ham odamlar jayuncha yaxshi, oddiy xalquncha yaxshi yashamagan. Mana mana shu xotira saqlanib qolgandir, balki keyin masalan 90-yillarda ham odam uncha yaxshi yashamagan, mana shu xotira saqlanib qolgandan keyin hozirgi paytda yaxshi yashab turgan ruslar ham balki oddiy holatda ham g'amgin holatga kirib qolishga moyilligi paydo bo'lganidir. Yevropaga borgan ruslar ham aytishadi, keyin masalan O'zbekistondan Yevropaga borgan odamlar ham boshidan narrativ bo'lganki, ko'pchilikda ketsam, masalan, mental holatim ham yaxshilanadi deb o'ylashganda, lekin borishganda mana atrof aytyapti, havo zo'r, ishim yaxshi, tam normal soat vaqtlari, dam olishga vaqtim bor. Daje bir kun ichida tam 6 soat ishlayman va bo'lib tugaydi va buning uchun yetarli, lekin g'amginlik yo'qolmagan deydi-da, ya'ni rusda "At sebe ne ubej, o'zingdan bo'lib qochmaysan" deyshadi-ku, lekin bu yana o'shaga borish mumkin deb o'ylab qoldik biz hozir, o'sha g'amgirlik, o'sha nima stress. Bu juda ham qiziqarli mavzu bu. Aytib o'tmoqchiman, men psixolog emasman. Va olaman emasman. Shuning uchun lekin bir xil odamlarda hamma narsa yetarli bo'ladi. Yaxshi yashaydi. Moliyaviy tomondan, hamma tomondan, oila a'zolari hammasi o'rtada muhabbat bor, lekin o'zini yaxshi his qilmaydi. So'raydi, nima uchun men shunday his qilyapman deb. Bu ikki xil narsa. Hayot tajribasi va o'zi biz tushunib yetamizki, agar avlodda juda ham katta travma bo'lgan bo'lsa, epigenetik holatlarda bu epigenetik molekula ildiz hujayralariga o'tadi. Bu narsa isbotlangan. Ya'ni bu travma mana bu varaqdagi kodni o'zgartirmaydi. Nima qiladiki,
mana shu varaqdagi ikkita yopishib qolishi mumkin bir-biriga. Yo bo'lmasa qaysidir varaqdagi ma'lumotlar ko'proq. Unaqa stressga, xavfli holatlarga, depressiyaga, yo bo'lmasa paranoya, mana shular ko'payishi mumkin. И buni bilamizki, avloddan avlodga o'tadi. Albatta buni terapiya bilan, buni gaplashish terapiyasi deyiladi, zamonaviy psixologiya. Bu bilan davolasa bo'ladi va buni tushunish yetish o'zini va qiladigan bu narsa, bu bilimdan nima qilishimiz kerak? Bu bilimdan kelib chiqib, bolalarimizni, kelajak avlodni yaxshilik bilan, xavfsizlik bilan, stresssiz bir yaxshi asos yaratish kerak. Qaysiki ularni avlodlarida bu bo'lmasin. Hamma bo'lgan travmalar biza bilan to'xtasin. To'g'ri. Shu paytda mana odamlar, bizni ko'rayotgan odamlar savol berib qoladi o'ziga. Bular hamma narsani mana shu narsalarni qayerdan o'rganganlar ekan deb so'rashadi o'zidan. Mana ham shu savol, mana asosiy fundamenti Stanford universitetida o'qigansiz. Asosiy fundament Stanford bergan mi sizga? Stanford bergan. Qanday borib qoldingiz? Stanford bergan, lekin o'qish jarayoni bilanmas. Aha. Men Flex dasturi bilan Amerikada ilm va kultura almashish bo'yicha o'qib kelganman. 1 yil maktabda va qaytib kelib. Eng birinchi Flexlardansiz, adashmasam, o'sha bizdan oldin bo'lishgan. Bizdan oldin ancha bo'lishgan. Atak mana O'zbekistonda maktabda birinchi o'qigansiz i maktabdan yuborishganmi yoki maktabdan men 10-sinf sinfda o'qib qaytib kelganman. Xo'sh, va 11-sinf sinfni bitirgandan keyin ingliz tili olimpiadasiga qatnashganman. Bir bola bilan birinchi, ikkinchi o'ringa nomzod edik. Bemalol gaplashardik, tilni ona tilimizdek, lekin korrupsiya bo'lganligi uchun bizga o'rin berilmagan. Biz keyin apellyatsiya bo'lgan, ko'rganmiz, to'g'ri qilgan javoblarni kesib tashlanganini to'g'ridan to'g'ri aytishgan, bu hammasi hal qilingan, bolalar bekorga vaqtlarini o'tkazyapsizlar deb. Xullas, qayerda ro'y bergan bu? Toshkentda. Toshkentda. Xo'sh, bu agar olimpiadadan yutgan vaqtingiz, xohlagan universitetiga borardingiz. Agar shu fandan test olinadigan universitetga. Men o'sha vaqtda jahon diplomatiyaga kirish niyatim bo'lgan edi. Xamayli dedim, xamayli. DTM orqali hal qilamiz buni deb. Keyin DTM kelgan vaqti ham shunaqa o'yinlar bo'lardi, javoblar sotilardi. Bunker. Puli aniq edi bozorda, agar bersangiz o'rin berilardi. Va shunaqa qilib kira olmaganmiz universitetga. Imkoniyatlar bo'lgan, bu degani masalan, bilasiz o'zbeklarda qarindosh urug'i molini sotib bitta o'g'ilni o'qishga kirish uchun ota-onalar har bir boyagi imkonni qilishadi. To'g'rimi? Va bo'lmagandan keyin Amerikada birga turgan oilam, balki community college'da o'qirsan. Uncha nufuzli emas. Kichkina, yaqinroq bo'lasan, biza bilan yashaysan yana. Uy xarajatlariga pul to'lash kerak emas. Deb o'shanda undan ko'ra 1 yil chaqirib olishgan. Da, o'shanda keyin men aytgan, mayli, vaqtim ketmasin, lekin kichkina bo'lsa ham mana shu universitet, mana shu Stanford, mana shu kollej. Shu kollejda o'qishni boshlaganman va u yerda bo'lgan faolliklar, bilimga chanqoqligim, keyin har xil imkoniyatlar bo'lgan yetakchilik qilishga proyektlarni. Kutubxonalarda ishlagansiz, qilishmasam butun aylanib. Kutubxonalarda narsalarni sozlaganman. O'sha kollejni o'zida bolalarga matematikani o'qitganman. Shunaqa qilib ham ishlab, ham o'qib, u yerda ruxsat beriladi kollejda o'zida. Va juda yaxshi odamlarning yordami bilan, juda yaxshi ustozlarim bo'lgan, imkoniyatlarni ochib bergan va Stanfordga 100% grant bilan o'qishga imkoniyat bo'lgan. Demak, recap, o'zbek maktabda o'qigansiz, korrupsiya deb davlat universitetiga kira olmagansiz, lekin hamma shanslar bor edi. Keyin AQShda siz bilan yashagan oila buyoqqa kelib, shu public community college. O'zbek tilida qanaqa bo'ladi? Davlat kolleji bo'ladimi u ham? Jamoat kolleji. Jamoat kolleji. Davlat tarafidan. Texnikum deyishadi-ku. Texnikum. AQShda community college'ga kirib,
o'tdi yaxshi harakat qilib harakat qilib keyin Stanfordga kirib ketgansiz 100% grant bilan. Shunaqa. O'shanda Stanford faqat 20 ta olardi butun dunyo bo'yicha. Keladigan studentlardan mana shunaqa o'tkazish perevod qilishda o'sha 20 tadan bitta qilib olingan. Va Stanfordda o'sha vaqtda motivatsiya bo'lgan davlat qurish, rivojlanayotgan davlatlarda qanaqa muammolar bo'ladi, davlat iqtisodi qanday rivojlantiriladi, ularning o'ziga unikal muammolari, korrupsiya ekonomikasi, qoloq davlatlarga korrupsiyaning roli qanday, qanday ketkazish, mana shularni qiziqib iqtisodni o'rganganman. Chunki maqsad qaytib kelib bizga yordam berish O'zbekistonga. Keyinchalik o'qiyotgan vaqtda Stanford shunaqa joyki, Google ham Stanforddan chiqqan, Yahoo ham Stanforddan chiqqan. Bu hali bilgan katta kompaniyalarimiz. Boshlanishida yotoqxonadan boshqarilgan Google bilasizlarmi? Yahoo'ga borsangizlar, Facebook yotoqxonada faqat boshqona ko'rsatdi, lekin yana yotoqxona Garvardda vaqt bo'lgan, u vaqtda mana shu kultura yaratish texnologiya bilan innovatorlik saqlanib qolgandi va bitirayotgan vaqtim iqtisodga bog'liq bir proyekt qilgandik, mahsulot ishlab chiqargandik kursdoshlar bilan. Afsuski o'xshamagan, lekin ularga qo'shilib programmistni o'rganib qolganman. Keyin shunda o'tirib analiz qilganman, insoniyatga yordam berish uchun nafaqat iqtisodchi bo'lish kerak. Kelib iqtisodchi bo'lib qanaqadir maslahatlar bersangiz, o'zidan-o'zi davlat rivojlanib ketavermaydi. Davlatlar rivojlanmagan iqtisodchilar yetarlicha iqtisodchilar yo'qligidan emas. Boshqa faktorlar bor unga. Keyin o'tirib analiz qilganman, texnologiyani inson hayotini yaxshilash. Nafaqat bir kichkina mamlakatda, balki butun dunyo bo'yicha. Mana shu narsa meni juda ham qiziqtirgan va mana shu texnologiyaga qiziqib kirib ketganman va karyeram boshlanib, kompaniyalar qilganman 1-2 ta o'xshamagan. Lekin mana shu dasturlash, arxitektura yaratish bo'lgan va Stanfordda keyin chaqirib olishgan laboratoriya, mana shunaqa aytdim-ku, Human Genome Project 2-bosqichi. Butun insonni tanasidagi hujayralarni DNKsini ensiklopediyasini yaratish, ularning vazifasi qanaqa. Mana shunga chaqirib olishgan programmistlikka. Keyin men aytgandim, biologiyaga qiziqaman, lekin tushunmayman uncha. Chunki agar xuddi Stanfordga kelganda o'rganish ishqi nima ishtiyoqing bo'lsa, eplab ketasan. Qiziq bo'lsa, tanishgansiz u payt, to'g'rimi? Qiziq bo'lsa vaynat deyish. Qiziq bo'lsa bir qanaqadir hayotni boshlanish joyida. Va bu narsaga boshqa yoshlarga ham maslahat berardim, qo'rqmaslik kerak bir yangi hayotni boshlash uchun, bir yangi sohani boshlash uchun. Necha yosh bo'lgansiz shu 2-bosqichga olishganda? 2015da boshlaganman Stanfordda ishimda. Yoshingiz o'sha 29 bo'lgan. 29, ya'ni aniqlashtirib ketish kerak. 29da u paytgacha iqtisodiyot va dasturlash asosiy yo'nalishingiz bo'lgan. Iqtisodiyot bo'yicha bakalavr darajangiz bo'lgan Stanfordda va siz Human Genome Project'ga qo'shilyapsiz. Ha, 29dan boshlab keyin biologiyani chuqurroq o'rganish boshlagansiz. Umuman boshqa sohaga shunday. Namuna. Shunaqa narsa bor. Biz odamlar o'zini ishi deb o'ylaydi. O'zini shaxsiyatini ishiga asoslaydi. Buxgalterman. Yo, haydovchiman. Ishi bilan muzlab qolib ketishadi. Bunaqa bo'lmasligi kerak. Sen haydovchisan yo buxgaltersan, qaysidir vaqt uchun. 8 soat kuniga. Ha. Sen hayoting bor undan keyin. Sen otasan, yo onasan, va sen haydovchisan chunki shunga qaror qabul qilding. Xohlagan kishing bo'lishi mumkin harakat qilib. Bu haydovchilikdan sana pul ishlab, qanaqadir yangi bir hunarni o'rganish mumkin va shunga kirib ketish mumkin. Shuning uchun o'zini shaxsiyatini ishga asoslamaslik kerak. Ya'ni chegaralar bu juda katta chegaralash bo'lib, men keyingi 40 yillik hayotim shu bilan o'tadi, bitta kecha. Ha, odamlar masalan qo'rqadi, hattoki 22, 23 yosh bo'lsa ham undan oldin institutni nimadir o'qib qo'ygan bo'lsa, yangi nimadir kirib ketishga haligacha ham qo'rqishadi. 4 yil nega o'qidim shoxonada deysiz. Menga ham masalan yuridik universitet tamomlaganman, 1 yil o'tib kel tamomlaganimga har safar kimga bilan tanishganimda yuridik universitet o'qiganman desam, nega soha bo'yicha ketmaysiz, 2 yildan keyin bu ishlarni tashlab chiqib ketasizmi deyishadi. Men aytaman, yo'q, yuridik universitetga kirdim, o'qidim, yaxshi joy, no
soha meni keyinchalik qiziqtirmadi va hozircha biz sistema majoringni tam o'zgartira olmaysan-ku, lekin universitetda o'qish tashlamagan holda boshqa ishlarga qiziqdim. Boshqa bolalarga qo'shildim, shu bolalar mana shu yoqqa olib kelishdi va afsuslanmayman hali qilgan qarorimga, ya'ni hech qachon turib, sudya bo'lsam bo'lardi, yoki pakatorga ketmasam bo'lardi, ya'ni osmon uzilib yerga tushmadi. Da, bakalavr darajam bor huquq bo'yicha, lekin bu pulni faqat shu bo'yicha yashash kerak, boshqa iloji yo'q deganday bo'lsa, ya'ni oilamga ham yordam beraman, qiziq odamlar bilan gaplashyapman va baxti bor. Da, qanaqadir nima yo'q. Agar balki u yoqda ham nimadir bo'lardi, lekin biz uni bila olmaymiz, ya'ni we will never know odam. Qani o'sha aytganda kim mikrofon tashlab. Xuddi shunaqa bo'lyapti-da, ya'ni chegaralar qon, bo'lmay yuristdan yurist bo'lishim kerak. Menda ham shu 25 yoshimda iqtisodda o'qigandim, butun umr 1 yil Xitoyda yashaganman, 7 yil Xitoy tilini o'qiganman. Xitoy tili bilan ishlaydigan iqtisodchi bo'lib ketamanmi deb o'yladim. Shu aytib berdim, men ham top 10 ga kirib, consulting kirib ketmoqchi edim. Yoki shu yo'l tanlamoqchi edim. Keyin bir payt Markaziy bankda ishlayotganda men ham sezib qoldim. Yo'q, yoqmayapti deb yo'nalish o'zgartirib ketganman. Va ana o'sha payt hozir mana hammaga tavsiya, shu kulminatsion paytda, ya'ni ishni tashlab ketib, yangi ishni boshlash kerak bo'lgan paytda bitta odam juda ham ilhomlantirgan. Internetda Gary V degan influencer bor. U kishi 32 yoshida otasini vino sotadigan do'koni bo'lardi. O'sha yerda yordamchi bo'lib ishlar edi. Keyin hozir millioner bo'lib ketgan, chunki o'sha 32 yoshda yangi nimadir qilib ko'rgani qo'rqmaganda boshlagan va uni doim hammaga qaytaradigan gapi: odamlar, 20 yoshda hali chaqaloqsizlar, 30 yoshda super yoshsizlar, 40 yoshda ham yosh bo'lasizlar, hattoki 50 yoshda ham hali kech bo'lmaydi ishni qilgani deb hammaga singdiraveradi mana shu fikrni. Va o'sha payt menga ham shu narsa birikib qolgan. 25 yoshdamanmi, hali endi boshladim, hali chaqaloqman, hali juda ham ko'p vaqtim bor, hattoki 30 yoshda ham 40 yoshda ham nimadir yangi narsa boshlagan vaqt bo'ladi. Polkovnik Sanders 66 yoshda KFC'ni asoslagan. Ya, masalan, nima deydi, asoschi Quentin Tarantino bilasiz kerak, rejissyor va u hech qachon san'at institutida o'qimagan, lekin u nima qilgan, o'zi AQShda san balki olgandirsiz, mana video kasset sotadigan do'konlar bo'ladi, ya'ni kino borib o'sha davr 90-chi yillar, 80-70-chi yillarda bo'lgan video kasset odamlar ijaraga olib keyin qaytarib berishgan. Shunaqa do'konda sotuvchi bo'lib ishlagan va omborga qarayapti, nima deydi, insoniyat kinematografini там butun xazinasi shu yerda saqlanib turibdi. U har kuni ishdan keyin turib, просто film tomosha qilgan. Har xil filmlar ko'rgan, ki turadi, Yaponiyami там Gangkong filmlari, o'zini AQShda olingan Yevropadagi filmlarni ko'rgan. Va ko'rgan filmlar asosida ishlar qilish boshlagan, ya'ni ilhomlangan va shuni qilib ketgan. Masalan, u Gollivudga aloqador odam ham bo'lmagan, u yerda syomkada ishlab yurmagan, lekin birinchi boshlanish uchta ko'tirin kasseta joyida va o'zining qiziqish sabab. Shunaqa. Lekin hozir hamma o'tirgan odam tam bo'lmay, o'qishim yaxshi bo'lsa-ki tashlab ketaman deb emas, hammani sharoiti unikal va sizdan bitta unikal istoriya bo'lishi mumkin, даже sohangizni davom ettirsangiz, no, Yo'lovbek aytganday chegaralar qo'ymaslik kerak. Siz birinchi o'rinda o'sha asmizmi bo'lsa, o'sha odamsiz, qanaqadir kasb egasi emas butun umrga. Filosoflar biz уже haqsizlik olamida yashaymiz deb. Nima uchun deydi, masalan, e'tibor taqsizlik sindromiga chalingan yosh bolalar bora deydi. Ularga уже biz preparatlar beramiz deydi. И nima deydi, insonlar tobora nimaga o'xshaydi deydi. Как biz traditsional tasavvurda qiladigan qaysarliklarni o'z yengadigan nima emas, a qanaqadir mendi antibiotiklarda pachkalangan qanaqadir uni askarlarga o'xshaydi faqat. Lekin bu traditsional deb turib, har doim urushlarda o'lib ketish saqlab qolish kerak emas-ku. Masalan, oldin o'sha traditsionalni biz ko'pchilik hozir havas qilayotgan hayotda bolalar yashovchanlik o'ta past bo'lgan, masalan, to'g'rimi? Masalan, shuning uchun juda ko'p farzand ko'rishgan. Ya'ni 10 ta farzanddan ishlasa tirik qolgan deydi. Va hozirgi olad pluslarni qat qo'rquvch narsada ko'rishadi. O'ta maksimallashtirishga o'xshaydi-da, menimcha. Endi bilasizmi, boyagi anonga qaytmoqchiman, boyagi bolalarga preparat berish uchun hammamizda genetik farq qilib bora. Gaplashaveraylik, shuni davom etib ketaveramiz. Hammamizda genetik farqliklar bor. Bir xil bolalar darsda o'tira oladi, e'tibor qilib. Ertadan kechgacha bir kishiga qarab. Bir xil bolalar o'zini tinch his qilmaydi. Yo ko'chaga qaraydi, yo qiziqish qaraydi. Hiperaktiv deyiladi. Hiperaktiv deyiladi. Va bu bolalarga dori berishadi. Lekin buni olib qaraganda jamiyatda
oldin yashagan vaqtimizda masalan qishloq hayotida yo o'rmonda bizaga har xil odam kerak edi. Bizaga e'tibor beradigan qo'riqchilar kerak, posbonlar, to'g'rimi? Bizaga bir tabiatdan bir yangi narsalarni sezib, qanaqadir dorilar topadigan, e'tibor beradigan bolalar kerak, to'g'rimi? Qanaqadir qo'li bilan ish qiladigan. Ko'p gapirmaydi, lekin qo'li bilan asbob-uskuna yaratiladi. Bizaga hammasi kerak bo'lgan. Biz hozir nima qildik? Shunaqa jamiyat qurganmiz, hamma bolalarni bitta xonaga qamab, bir xil qilib qo'yamiz, bitta vektor bo'yicha yo'naltiramiz. Qaysi sig'masa, dori berib, yo maktabdan chiqarib yuborishadi, yo bo'lmasa dori berib tinchlantirishadi. Yo muammoli bola deb e'lon qilishadi. Umuman tabiiy bo'lgan holatda insonda genetika bo'yicha jamiyatda, kichkina o'sha jamiyatda yashab qolish imkoniyatini ko'paytiradigan holat bu. Chunki xilma-xillik kerak bizaga. San'atga qiziqadigan, yaratishga qiziqadigan, to'g'rimi? She'r yozishga qiziqadigan. Hamma matematik bo'lish kerak emas, masalan. Va mana shu o'zini yo'nalish bo'yicha qo'ymaymizda, majburlaymiz hammasini test topshirishga, mana bunaqa qilishga va bu fabrikaga ishlash kerak. Bizning hozir maktablarimiz fabrikaga ishchi qilish uchun tuzishyapti. Ertalab turib boradi. 5 soat o'tiradi. Ertadan kechgacha ishini qiladi, bo'ldi. Lekin agar yaratuvchi bo'lsangiz, o'zlaringiz masalan bir 9 da eshikka kelsangiz, ideya paydo bo'lmaydi-yu, ilhom kelmaydi, to'g'rimi? Ilhom 9 da kelib, soat 5 dan keyin ketadigan narsa emas. O'chib qolmaydi, chiqib. Shunaqa. Kechqurun kelishi mumkin. Menga pul to'laydigan muddat tugadi, bo'ldi. Ilhom ishlatilmasin. To'g'rimi? Kechqurun kelishi mumkin ilhom. Yurganingizda tabiatda kelishi mumkin. Shuning uchun mana bunaqa bolaga har xil dorilar berishini xohlamasdim, iloji boricha. Individuallashgan bo'lish kerak. Ha, individuallashgan bo'lish mumkin. Balki videodan yaxshi o'rganishar bolalar, masalan, o'zi yo balki boshqa bolalar bilan o'rganib, yaxshi o'rganishar. Masalan, boshqa sistemalarni qo'llab ko'rish kerak. Biz gaplashayotganda yoki ko'plar qo'rqadi. Boshqa joylarda lekin o'zini yana yangi kashf qilish degan narsa bor. Xohlagan yoshda. Bizada bu ideya yangi bo'lishi mumkin, lekin ko'p kishilar, ayniqsa shahar markazida bilganlar bunga kirishyapti. Biologiyani qanchalik ko'p o'rgangan bilan shuncha tushunib yetadiki kishi, bizga berilgan hayot bir bebaho sovg'a. Bunga faqat shukrona bildirish kerak. Bu shukrona bildirishning yo'li baxtli yashash, hayotdan zavq olish. Agar hayotdan zavq olmasdan bir qandaydir depressiyada o'tib ketsa, ha, boshimga shu tushgan ekan deb harakat qilmasa, bu noshukurlik menimcha. Hamma zavq olishga harakat qilish kerak. I agar bironta ishni kimdir xursand qilmayotgan bo'lsa va ishni o'zgartirishga imkoniyat bo'lsa, moliyaviy holatdan tushunaman, kimlardir oila boqish kerak. ota-onasiga qarash kerak. Qarindosh-urug'larga yordam beraman deydi. Unaqa holatlarda tushunaman. Agar lekin imkoniyat bo'lsa, har doim kishi o'zini hayotini yaxshilashga harakat qilish kerak. Yo, bunda deadline yo'q. Bunda deadline yo'q. Men ham shuni tushunib yetganman, chunki o'zim tanlagan soham meni xursand qilmayotgan edi va aytganimki, bunaqa qilib yashab bo'lmaydi qolgan hayot. Plus. Ya'ni siz masalan universitet tashlab ketmaysiz, lekin universitet o'zidan boshqa yo'nalish topdingiz masalan. Shunaqa. Shu yerda bizni eshitib o'tirganlar, bunda o'tirishdi-da. O'tirishdi-da, eshitib o'tirishdi-da. Kemada nega yashayotganlarni qachon aytib beradi deb kutishyapti. Qanday ekan o'zi bu qarorga? Qanday ekan siz kemani tanlash? Xuddi shu mavzudan kelib chiqqan narsa. Qancha ishladim, o'rgandim va shunaqa imkoniyat bo'lganda yana davom etishim kerak ishdi. Agar shunaqa yana davom etayotgan bo'lsam, ko'ramanki 10 yil, 20 yil mana shunaqa o'tib ketadi hayot. To'g'ri, hayotdan zavq olayman, lekin juda qimmat shaharda yashab ganingizda hamma zavq pulga keladi. Cheklangan ta'til, biron joyga borib dam olmoqchi bo'lsangiz pul kerak, bironta kafega o'tirsangiz pul kerak. Hamma narsa pullashib ketgan. 9 dan 5 gacha ishlatilishadi. Jamiyat qurilmaganki, kapitalistik jamiyat qurilmaganki insonni baxtini ko'paytirish uchun. Shunday jamiyat qurilganki, kapitalistlarni daromadini maksimallashtirish.
ko'proq ishlab chiqarish uchun faqat. Faqat ko'plash ishlab chiqarish. Masalan, ko'p IT'da ishlayman o'zim, IT sohasida ko'p IT sohalarda, mana bu mana katta-katta kompaniyalarda oshxonasi ham bitta joyda, zali ham bitta joyda. Kampusi bor. Kampusi bor. Uyiga bora olmasangiz, yotib qolishingiz mumkin mana bu yerda deb. Bunday qolib qaraganda nimani eslatyapti sizlarga? Qamoqxonani eslatmaydi. Чтобы uyiga bormasin, ana qilsa xotini bor, bolasi bor, ertalabda kechgacha ishlasin, shaqda zalga chiqishim kerak deb bahona qilmasin, hammasi shoda bo'lsin, qaytib kelib ishlasin. To'g'ri pul beradi, lekin hamma pulni olib hayotdan zavq olish uchun vaqt bo'lmasa keragi yo'q-ku. To'g'rimi? Hayotdan maqsad nima? Hayotdan zavq olish. Nima uchun hayotdan zavq olmoqchimiz? Berilgan hayotga shukrona. To'g'rimi? Hayotdan zavq olishga harakat qilmaslik noshukurlik. Shunaqa jamiyat qurib qoldi va meni o'zim filosofimga to'g'ri kelmadi. Va shunaqa fikr tug'ildi. Yigit kishi qanaqadir bir sarguzashtga ketish kerak. Agar kinolarda, ertaklarda ko'rgan bo'lsangizlar, yosh bo'ydagi yigit ketadi-da o'zini ulg'ayish istoriyasiga kelgan. Ulg'ayish istoriyasi. O'zimizni shu bolani eslaysizlarmi? Ha, so'rovnoma bor. Men bo'lib ketgan o'sha so'rovnoma 70% erkaklardan mana hozir hamma narsani tashlab kemada sayohatga, sarguzashtga chiqib ketishga rozimisan deb so'rasa 70% kishilar ha degan ekan. Ano, maskulin urch degan, maskulin ingliz tarafiga qarata bo'lishi mumkin, ya'ni maskulin urch deydi, ya'ni erkaklik qanaqadir mayli va istagi nima deydi? Masalan deydi, maskulin urch tu urushga borib, vatrayotchi kurashi va o'lib ketish va bolalar esa butun o'lasdan yurishi deydi. Va o'rmonga ketib, ano otda kovboy bo'lib yashab yurish, kanyonda aylanib yurish deydi. Bu hamma kulturalarda bor narsa bu narsa, vikinglar yuborgan yosh bolani o'rmonga yashashga. Afrikani boshqa qabilalarga qarasangizlar, boyaga jasurlik ishlarini qilish kerak. Men o'yladimki, hozirgi bizning jamiyatimiz bunga imkoniyat yaratib bermaydi. Agar mana hozir o'zimni qo'limda hunarim bor, moliyaviy tomonimdan va men shu narsadan shug'ullanib qolishim kerak. Va kontraktimni yangilamadim-da, o'zim kompaniya tuzib, freelancing deyladim. Kontrakt bo'yicha ishlayman dedim va mana shunaqa sarguzashdi. Keyin bizani jamiyatimizda shunaqa narsa bor, nimadir qilsangiz, nimandir qurbon qilishingiz kerak. Masalan, sayohatga chiqmoqchisiz, ish qurbon bo'ladi. Bir xillarda shunchaki rivojlanib ketgan o'zining karyerasida, lekin ozodligi shunchalik kamayib ketgan. Masalan, kompaniya rivojlantirish mumkin, lekin bir oy qayergadir borsa, hammasi parcha-parcha bo'lishi mumkin. O'zishiga mahbus asar bo'lib qolgan. Shunaqa bo'lib qolgan. Juda ham yaxshi biznes, juda ham pul yaxshi, lekin bir oy sarguzasht qila olmaydi. Chunki undan tashqari boshqarish olmaydi. To'g'rimi? Hamma narsani bir joyda saqlash, ya'ni yigit kishiga qanaqadir orzu va kemada o'zimni yaxtamda yashash va zamonaviy texnologiyalar bilan, masalan, quyosh energiyasidan tok olaman, Starlinkdan internet olaman, sun'iy yo'ldoshlardan ertalablari kod yozishim mumkin, ilhom kelsa, ilhom kelmasa suvga sho'ng'ib, nayza bilan baliq otib, o'zim sushi qilishni o'rganaman. Xullas, butun dunyo mana shu yaxtamda. Hamma narsani o'zim kontrol qilaman. Mana bunaqa qanaqadir kompaniya meni vaqtimni kontrol qilmaydi 9dan 5 gacha deb. Yo'qsa qancha mehnat qilsam ham kompaniya rivojlanib ketadi-yu, lekin mana oyligim bir xil bo'lib turadi, to'g'rimi? Kimlardir millioner bo'lib qoladi. Hozir masalan iqtisodchiman o'zim. Shunaqa ilmiy ish qilingan Amerikada boylar boy bo'lib ketyapti, kambag'allar kambag'al bo'lib ketyapti. O'rta middle class deydi, yo'qolib ketyapti. I boshqa kompaniyalar buni tushunib yetyapti, bilasizmi? Masalan, oldin kategoriyalar bo'lgan, mashina ishlab chiqarishga, bu middle classga, middle class. Shunaqa bo'lyapti, hattoki ular ham middle classga chiqarmayapti mahsulot, chunki middle class o'zi yo'qolib ketyapti. Faqat premium class. Ha, kapitalizm juda yaxshi narsa. Kapitalizm bir qurol. Ishlatishga jamiyatni, nima deydi, resurslarni taqsimlash uchun yaxshi asbob. Lekin kimdir qanaqadir odamlar kapitalizmni olib apressiya qilib ishlatishi mumkin. Faqat o'zining foydasi uchun. Faqat o'zining foydasi uchun. Shuning uchun hozir shunaqa holat bo'lib qolyapti. Va men shundan qochish uchun yaxtam meni umuman
ham metafora ham fizikski yaxta bilan suzib qochib chiqib ketdim bunaqa jamiyatdan. Shu paytda xayolimga bitta yapon yozuvchi bor. O'shani gaplari kelib qoldi. Yaqinda videosini ko'rdim. Videoga qarab aytibdi. Hozirgi paytda, hozirgi jamiyatda erkak kishida dramatic death, ya'ni dramatik o'limni o'tishga imkoniyati yo'q. Dramatik o'lim bilan hayot kechirib ketishga, vafot etishga imkoniyati yo'q. Ya'ni mana jangda yoki masalan там g'urur bilan o'lib ketgan imkoniyati yo'q. Domestic naqa sharoitda, uyda, kasalxonada o'lib ketadi hamma va buni qanaqadir epik tarafi yo'q. Dramatizmi yo'q bu vafot etishda. Haligi samuraylarga o'xshab, уже o'lib ketolmaymiz hech qachon. Jahon shunaqa qurilib qoldiki, samuray yo'lini o'tolmaymiz ko'pchiligimiz deb aytdi. Shu hozir boshim kelib qoldi. Shu anaqa kemada kemaga nega ko'chib ketganingizni aytib berganingizdan keyin. Endi balki kemaga jamiyatdan suzib chiqib ketish bir qanaqada dramatik o'zida bo'lishi mumkin va suzuvchi, dengizchi bo'lish mana shuni ham boyagi aytilgan shu yapon kishisini aytgan gapga o'xshash dramatik, lekin qayta teskaris o'limdan qochish. Кстати, yolg'izlik qiynamas buni qanday? U har nima deydi, 6 oy vaqtingiz faqat o'zingiz bo'lasiz, to'g'rimi? Aha, shunaqa. Da menga o'xshagan boshqa odamlar ham bor kemada. Endi o'zi ano sizning hayotingiz Shawshankdan qochish film bor-ku, Andy Dufresne. Masalan, o'zi finansist bo'ladi, keyin qamaradiki, qamoqqa tushadi-ku, keyin qamoqdan chiqqandan so'ng ano Morgan Freemanga aytib qo'ygan bo'ladi. Meni o'sha Meksika ko'rfazidagi mavjud topasam, o'zim kema sotib olgan bo'laman. Keyin filmni oxirida borsa, Andy Dufresne qanaqadir o'sha kemasi ulib turgan bo'ladi yozuvi bilan. O'sha hayotga o'xshayapti-da o'z hayotingiz. To'g'ri, lekin juda ham yaxshi film. Bu kemani yaqda metafora deb qo'yilganda, bir ozodlikda simvoli. Ozodlikda simvoli. Lekin men uchun ko'p narsalar bor edi. O'zim konkret o'zimga maqsadlar qilib qo'ygandim. Nima qiladigan bo'lsam ham, menga zalga borib mashq qilish kerak emas. Mana shu muhitim talab qilish kerak mana organizmdan, shu bilan mana tanam shunga o'sishi kerak. Kema shamolda yuradi, tortaman, suraman va jismoniy sog'liqni talab qiladi. Shu qo'yish har kuni. Keyin intellektual darajani talab qiladi. Sxemalarni o'zim tuzish, sozlash, murakkab narsalar, elektronlar bor. Hamma quyosh sistemasi, batareyka, radio texnika, hammasini o'zim tuzatib, o'zim sozlaganman. Ya'ni ovqatlanishi ham asosan shu o'zingiz topasiz ovqatni. Ovqatni o'zim dengizdan taom olaman, faqat keraklicha yeyman. Masalan, xalajinlik kaloriya hisoblaysiz. Ochqalik faqat ochqaganda ovqatlanaman. Unaqa ertalab turib zavtrak qilish degan narsa yo'q. Ochqaganimda ovqatlanaman. Ovqatlanganda ham shu dengiz taomlari va agar suratlarda ko'radigan bo'lsangizlar men boshqacha ko'rinishim. Kunuzdagi intervyularda ko'rganim baliq qavmidagi ajralgan holatda turdi. Hatto baliq o'zlari ishlagan, ishlagan vaqtlar videoga olganlar ham ko'tarib olayotganlar. Va mana shu men o'ylaymanki, bu hazillashish endi bunaqa kapitalizmdan qochish degan narsa, iqtisod sifatida men kapitalizmni yaxshi bir asbob uskunasini bilib yetaman, lekin hozir evolyutsion jarayondamiz. Bu hozircha yaxshiroq, lekin bu insonlar uchun butun kelajak uchun yaxshi sistema degani emas. Juda ko'p odam kapitalizmda orqada qolib ketyapti. Talantli bolalar qolib ketyapti. Agar menga nima bo'lardi, agar haqiqatan ham Amerikaga bora olmaganimda umuman o'zimda qobiliyatlarimni ko'rsata olmagan bo'lardim va ilm fanga hissa qo'sha olmagan bo'lardim. Balki O'zbekistonda ko'pdir bunaqa odam. Nafaqat O'zbekistonda, balki Afrikada bordir. Bunaqa shuning uchun bizning sistema hozir kapitalizm ko'p odam orqada qoldirib ketyapti. Buni xuddi bir bizning genlarimiz bir bilan yaxshi moslashishga harakat qiladi-yu, bir yangicha jirafalarni bo'yi o'sadi. Xuddi shunday bizning ideyalarimiz ham, jamiyatni boshqarishimiz ham shunga yarasha o'zgarishi kerak. Masalan, уже менче биз бу даврга келганбыз, яъни традиционал жамият түзүлүш, умман традиционал иш түзүлүшү ҳам. Азыр ҳамма нерсе, ҳар қанақа, мына дейди, мисалан, институтлар бу танқид остида, ул өзгериш талап кылынып жатты. Ал өзгергендер яшап калыпты. Мисалан,
odamlarda ko'p narsaga nisbatan savollar va murojaatlar bor. Bu hamma sohaga borib ketyapti. Masalan, umuman suddan tortib ta'lim tizimlarigacha va biz o'ylaymizki, masalan, qolgan davlatlar o'zini tanqid qilmaydi, o'zini o'zgartirmaydi, ularda har doim hayot stabil deb yo'q, ular har doim qayta ko'rib chiqish jarayonidan bo'ladi, ya'ni nima qilsak yaxshiroq. Shunaqa. Shunaqa, masalan, misol qilib aytaman. AQShda agar sal korporatsiyalarga soliqni oshirmoqchi bo'lsa, hamma korporatsiyalar pul tikadi, saylov anonlarga o'zini odamini saylab, hisobi mana shu qonunni sindirish. Oddiy odamlarda puli yo'q. Mamlaka qonunni o'tkazishga yo sindirishga. Shuning uchun nima bo'lyapti? Korporatsiyalar o'zini solig'ini kamaytirib, odamlarga soliqni ko'paytiryapti. Kapitalizm asosiy muammosi shundaki, kapitalizmda boy odamlarni ko'pchiligi piramida Maslovi cho'qqisiga chiqmagan. Ya'ni Maslov piramidasining cho'qqisida nima? U yerda odam yetib boradiki, agar atrofdagilarga foyda bersa, o'zini foydasini, odamlik berayotgan foydasini aktuallashtirsa, o'shanda baxt topadi. Lekin ko'pchilik o'sha cho'qqisiga yetmay qolganda, shu cho'qqisini tegida yurib, faqat daromad topib, o'sha daromadni baxt topgandek bo'lyapti. Agarda masalan, kapitalizm sistemasida shu eng boy odamlar hammasi piramida Maslov cho'qqisiga chiqib, daromad eng asosiy baxt emasligini tushunganda edi, ana o'shanda holat boshqacha bo'lgan bo'lardi va mana shu hamma narsani boshqarayotgan odamlar ko'proq butun jamiyatga foyda bergan harakat qilgan bo'lardi. Lekin piramida Maslov cho'qqisiga chiqish uchun hattoki mana ultimate boylik ham yetarli emas ba'zi bir paytlarda. Albatta, bu juda ham yaxshi aytdingiz. Aytib o'tmoqchimanki, kapitalizm bu asbob uskuna. Bu bir qanaqadir har doim kapitalist bo'lish kerak degan narsa emas. Bu qanaqadir sistema, hozircha yaxshi, lekin uni kim ishlatishi, qanday ishlatishi qadriyatlarimizga bog'liq. Agar qadriyatlarimiz insonda rivojlanish potensialiga o'zini yetishi, anglab yetishi va baxtli bo'lishini istamasa, bu juda ham yomon bo'lib qoladi. To'g'rimi? Masalan, men iqtisodga qiziqib yurgan vaqtlarim havas ko'rsatida Adam Smithning o'sha xalqlarning boyligi haqida kitobini o'qigandimda. Invisible Hand. Va uni nazariyasi bo'yicha mana jamiyatda qancha boylar ko'paysa, ular qanchalik nima deydi, boylik bir darajasiga yetadiki, ular xayriya ishlar qilishda boshlaydi deb hisoblaganda, aynan o'z teoriyasi bo'yicha. Buni trickle down economics deyiladi. Amaliyot ko'rsatdiki, unaqa bo'lmaydi, ya'ni shunaqa emas ekan. Ular xayriya qilish uchun ham hozirda masalan corporate social responsibility deb topishgan, ya'ni davlat ularni yoki umuman jamiyat majburlaydi. Sen mana corporation sifatida mana tabiatdan foydalanasan, nimandir zarar yetkazyapsan, bog' qurib qo'y, park qurib qo'y va buni to'liq hisoblaydi. Shunaqa. Va bu ham masalan o'zgarish va qayta ko'rib chiqish ko'rsatadi qadriyatini. Ya'ni biz qadriyatimiz faqat zavod bor ekan, buni pul topgancha qadrlab yurmaymiz. Yo'q, zavodga mahsulot qo'yamiz biz. Ya'ni topayotgan pul uchun jamiyatga badal to'lash kerak. Foydasidan. Shunaqa. Va bu ham o'zgarish bitdi. Va buni o'zgarishi ko'proq bo'lishi kerak. Shunaqa. Boshda savol bermoqchi edim, qolib ketdi. Kemada, kemani mavzusida, unda eng uzoq muddat qancha o'tkazasiz kemada? Eng uzoq muddat 8 oy. 8 oy keyin bo'lgan, bu boshida boshlagan vaqtim, men hali uzoqdan ishlash, remote working hali hech kim bilmas edi, kamdan kam edi. 2019-yilda o'zim mustaqil ishladimda, 20-yilda kemada olgandim, o'sha 20-yilda kemada bo'lgan vaqtim karantin boshlandi, hamma chegaralar yopildi va hali to'liq o'rganib bo'lmagandim suzishni. Lekin iloji bo'lmadi. Orollarda qolib ketdim men, dengizda. Qaysi orollarda? Isla Espiritu Santo degan orol bor, San Francisco, mana shu Cortez dengizida har xil kichkina orollar bor. Keyin bo'g'ozlar bor, kichkina-kichkina qishloqlar bor. Mana shu qishloqlarga kelmasdan suv olish mumkin yo ko'kimtir anolarni, o'simliklarni sotasiz, har doim xom balig' yeb. Mevalarni, pomidorlarni sog'inib qolasiz. Men shunda 8 oy qolib ketdim. O'zi qolmasligi kerak buncha, chunki yaqda tufon sezoni boshlanadi. Kategoriya 4-5 tufonlar bo'ladi. Har yili 4-ta 5 ta suzuvchilik kemasi bilan cho'kadi.
Demak, siz noldan yashash o'rgangansiz-da, to'g'rimi? O'z kuchingiz bilan, ya'ni Wild Life. Into the Wild filmi bor edi, o'sha Into the Wild yashagan. Into the Wild ko'rganmisiz filmni? Uni nimaga ketadi? Alyaskaga ketadi deshmasam. Unga mani taqdirim bunday bo'lmaydi deb umid qilaman. Ya, u unda bo'lmaydi. Narrativ va hayot tanlovi shu bo'lgan. U ham aytardi, masalan, zo'r bitta universitet tomon, kollej tomonlaydi, ota-onasidan kutadi, bu bo'lib top rate ishga kiradi, ishlashni boshlaydi. Mana unga mashina ham olib qo'yganman edi dadasi, o'sha bitirgan yerishga. Va farzand просто yo'q, men buni xohlamayman deb ketib yuboradi. Qisqacha tavsiya qilaman Into the Wild filmi, o'ta zo'r ishlangan va nima deydi? Food for thought deydi-ku, fikrlash uchun ozuqa beradi insonga. Hayot qayta ko'rib chiqishga. Men bir birinchi kursimda ko'rganman. Aha, ajoyib. Endi shaharlarga kelishga ruxsat bermasdi. Karantin paytida. Shunaqa edi. Qishloqqa borganimizda ham bir xil qishloqqa ruxsat bermasdi. Chunki bizani balinsalarimiz yo'q. Kasallik olib kelsang, umuman shahardan uzoqmiz. Mayda-mayda qishloq, dengiz, baliqchilik qilib hayot ko'radigan qishloqlarda shunaqa bo'lmasdi. Shuning uchun o'zingizni, hayotingizni o'zingiz ko'rishingiz. Lekin men voyaga qiziqib, energiyam o'zimda edi. Quyoshdan bepul energiya olardim. Shamoldan bilan qimirlayman. Keman shunaqa dizayn qilinganki, shamolga qarshi suza oladi. To'g'ri, shamolga qarshi emas, unda burchaklikda suza oladi. 45-60 gradus shamolga qarab suza oladi. I xohlagan joyimga boraman. Qo'rimda baliqchilik qurollarim bor, shunaqa qilib o'zim hayot kechirganman. Va boshqarish qancha o'rgangansiz o'zingiz? Qancha? Kemani boshqarishimda mani oshnalarim Kaliforniyada hali ishdan ketishimdan oldin shunaqa ideyalarni ko'rib, sen o'zing halok qilmaslik uchun keyin bir ikkita narsani o'rgatdik. Shanba bozor kuni chiqib, treningga qilardik. Men bir narsani eslayman, tezkor boshqarishda ishlagandim. Birinchi ishim shu bo'lgan, shu Toshkentga kelganimda va biz bolalarni arqon bilan tepaga chiqish kerak, parkur narsaga, biz ularni arqon bilan strahovka qilib turishimiz kerak. Va men o'sha payt bizga arqon bog'lash o'rgatish kerak, как dengizchilarni arqon bog'lash bor, arqon bog'lash o'rgan, ancha vaqtim ketgan, ancha praktika ketgan. Ancha vaqt arqonni yer ko'rib tashab, so'kib ketorgim kelardi. Arqon bog'lashlar ham yo'ldagi eng muhim skillardan tasvir kerak o'zingiz. Ha, shunaqa. Men o'zim tortib chiqardim mastan tepasiga antennani sozlash uchun. Antenna juda ham muhim narsa, chunki siz qanaqadir halokatga uchrab qolsangiz yoki to'fondan chiqib keta olmasangiz, telefon qilib ayta olasiz shunaqa. O'sha orqasi topish ham ko'chalashingiz. Ha. Keyin o'zimni o'zim tortib chiqarganman va unda har xil yo'llari bor. Arqonda toqqa chiquvchilar ham, alpinistlar ham o'rganadi, xuddi o'sha narsalar. Masalan, shunaqa bog'lash mumkin, arqonda o'zingiz tortib chiqyapsiz, arqon o'zini to'xtatib turadi, faqat bir tomonlama yuradi. Tortganingiz shuning uchun keyin strahovka ham qilasiz, ya'ni sug'urta, yana bitta alohida arqon. Agar bu arqon uzilsa, bu unga ulanaman deb. Shuning uchun dengizda bo'ladigan hamma narsaga sug'urta bo'ladi. Har doim 2 marta, 7 marta bo'lsa 1 marta kesadigan. Bu umuman kerak emas, mana sekinlashtiradi chiqishimni. Lekin biror narsa uzilib tushsa, mana ushlab qoladigan narsa. Nima AQSh atrofida, ya'ni faqat shu mana AQShdan boshlagansiz, AQShda kemangiz olgansiz, to'g'rimi? Kemamni Meksikada olgansiz. Meksikada olgansiz. Keyin eng uzoq borgan joyingiz qaysi bo'lgan? Eng uzoq joyi shu Meksikaning janubiy qismiga borganman, mana shu dengiz bo'ylab. Bu yerda Cabo San Lucas deyishadi. Eng bo'yiga agar Kaliforniyadan kelsangiz, Kaliforniyaning yarmi AQShda, yarmi Meksikada. Eng toch uchi bor. Undan keyin odamlar 30 kunlik, 40 kunlik okeanga qarab, fransuzki polinezaga qarab ochiqqanga ketishadi. Uning uchun boshqacha tayyorgarlik kerak. Ham ruhan, ham ruhan shunaqa tayyorgarlik bo'lishi kerak. Ko'plar komanda bilan qilishadi. Men bir o'zim suzaman. Men 6 kishining ishini bir o'zim qilaman. Va nima deydi? Boshqa komandalarda biron kishi kasal bo'lib qolsa, yetib qolsa, boshqalar uning ishini bajara oladi. Menga bunaqa imkoniyat yo'q. Naqa imtiyoz yo'q. Shuning uchun boshqacha tayyorlanishim kerak. Nima bu challenge siz uchun? Ha, shunaqa bu keyingi bosqichi bu va shoshilmayman bunga. Hammasini boyagi 7 o'lcha bir kesish deganda, masalan, o'tgan safar borganimda suzganim yo'q. Sezon juda ham zo'r bo'lgani bilan shoshmasdan kemamni qurilga olib chiqib, o'zim hamma narsasini qayta yangilab chiqayman, o'rnatib asbob-uskunalarni. Kemangizni nomi bor? Kemamni nomi Hugaste. Hugaste.
ma'nosi yoki просто nom. Sen bunu olib İspanchadan olingan so'z. Sen o'zingni o'zing quvontirding. degan ma'noni bildiradi. Kayf. Ulug'bek aka, biz har bir ko'rsatuvimizdan oxirida fan bilan bog'liq odam bo'lsa fan haqida, kino bilan bog'liq bo'lsa kino haqida shunaqa savol beramiz mehmonlarga. Mana fan nima deb savol berishganda sizga nima deb javob bergan bo'lardingiz? Bu fan men uchun insoniyatni hayotini saqlab qolish. Bizda hadis bor, agar bir kishining hayotini saqlab qolgan odam butun insoniyatni saqlagan. degan sahih hadislar bor. Hozir yoshlarimizda ko'p bilaman, o'zini jamiyatga qandaydir hissasini qo'shishni xohlaydi, o'zini o'rnini topishga harakat qilyapti. Va eski ideyamiz bo'yicha biz ham shu bilan o'qiganmiz. Iqtisod, biznes bir qanaqadir yuqori o'rinlarga qo'yadi bizni, yo'q, yuridikki degan shunaqa narsalar bor edi. Lekin zamon o'zgaryapti. Bu hozir milliard dollar bilan turishibdi. Mana shu Stanford universiteti oldida Sandhill degan robot bor. Har bitta VC venture capitalist deyiladi, har bitta investorning ofisida milliardlab pul turibdi. Bankida. I ular bitirib chiqayotgan fan sohasida odamlarni ideyalarga investitsiya qilishmoqchi. Bizneschilar keyin keladi. MBA'ni bitirib chiqqanlar, yuristlar keyin kelib hammasini ofitsialni qiladi, lekin ular mana shu fanni chuqur biladigan talantlarni qidirishyapti. Bu nafaqat Stanfordda, masalan Bostonda, Massachusetts shtatida, u yoqda ham bitta markaz bor. MIT Gallup. MIT. Boston Dynamics. Masalan, gendi o'qishda aytib o'tdik, apparatlarda. Balki 32 yil bo'lgan narsani bir kunda o'qiydi deb. O'sha apparatni ichiga qarasangiz, masalan, mana shu fotoapparat, video kamerani texnologiyalari kichkinartirilgan. Olganda mana shularni o'qiyapti, oqsillarni. Balki 4 ta harf deyamanki, shundan o'qiydi. Ximikatlar bor. PCR protseslarni qiladi hammasi apparatni ichida. Ularni hammasini ishlatib turish uchun, sozlash uchun ilm fanni biladiganlar kerak. Mana shu Illumina degan kompaniya bor, genetika sohasi bo'yicha, o'qish bo'yicha butun birinchi o'rinda turadi. Milliardlab pul, xuddi pul chiqarganda pechatdan mana shunaqa pul qilishyapti. Bu hammasi fan rivojlanishi bo'yicha. Shuning uchun agar kimdir qaror qabul qilayotgan bo'lsa, tanlashni soha. Biologiya, fizika va ximiya, nafaqat ular, balki ikkalasini ham birdaniga o'qigan, bir ikkalasini birlashgan joylari. Xuddi masalan genomika bilan IT ko'proq, masalan, to'g'risini aytadigan bo'lsam, ko'proq pul to'laydi ikkalasi alohida o'rinda. Bizda ham ko'p talantli programmistlar bor O'zbekistonda. Mandan talantli bo'lgan yosh bolalar bor. YouTube da ko'ramanda. Lekin mana bu overlap deyiladi, ikkalasini gibrid bo'lgan mutaxassisligi kam. Mana shunaqa sohalarga qiziqishini maslahat bergan bo'lardim. Chunki bu nafaqat insoniyatga yordam beradi, fan rivojlantiradi, balki o'zlarining ozodliklarini boyagi o'zimizni qamoqdan qochib chiqishga imkoniyat beradi. Hech kim olib qo'ymaydigan bilim. Ha. Ulug'bek aka, mana hozir yoz, juda ham ko'p talabalar institut kirishmoqchi, magistraturaga kirishmoqchi, bakalavrga. Ko'pchiligi institutga kirsammikan, kirmasammikan, kirgandan keyin nima bo'ladi deb o'zini shunaqa savollar bilan qiynashyapti. Shularga qanaqa tavsiya bergan bo'lardingiz? Albatta o'qishga tavsiya qilgan bo'lardim, faqat iqtisod yo yuridikki yo qanaqadir pul olib keladi ko'proq mana shu soha deb emas, bir uzoqni ko'radigan bo'lishga, ham uzoqni yaqinni ko'radigan bo'lishga. Yaqinni ko'radigan nima? O'qiyotgan narsasidan, o'rganayotgan narsasidan zavq olish kerak. Masalan, siz hozir aytdingiz, boyagi siz aytgan videoni ham men ham ko'rgandim. Yapon odam aytganda bir g'ururli o'lish, qadrli o'lish yo'q imkoniyati. Shunchaki banitsada bo'lishadi, yo'q qilishadi, yo bir qanaqadir qahramonlarcha halok bo'lib bo'ynadi deb. Shunaqa narsani o'rgansangiz bir qiziqasiz, qanaqadir boshqa kulturalarni o'ylashiga, samuray anosiga. Men ham sizga
boshqa o'zim qiziqqan narsalarni aytaman. Mana shu o'rganayotgan narsasidan zavq olish kerak. Chunki 4 yil hayoti. Bu 4 yil hayoti sifatini yaxshilash qilish uchun, o'zi yaxshi yashash uchun o'zini shunaqa fanini tanlasin. Mayli fan qiziqtirmagan bo'lsa, yuridiska o'qisin, iqtisodda o'qisin, lekin kirishib o'qisin. Bu yaqinni o'ylash. Uzoqda o'ylash nima? Uzoqda o'ylash mana shu fan, texnologiya sohasi bo'yicha darslarni olish. Tilni yaxshi o'rganish kerak, chunki qachondir mamlakatdan chiqib, chetdan tajriba olib kelish kerak. Chunki hamma bo'layotgan yangiliklar o'sha texnologiyalar. Buni iqtisodda catch up growth deyiladi. That is a growth frontier. Front ilm fanda keyin yetib olish deyishadi. Quvlab yetib oladigan, quvlab yetib oladigan. Masalan, bizning hamma texnologiya produktlarimiz hozir pulni o'tkazish, boshqacha taksi chaqirish, hammasi catch up growth deb bir banosi biz o'ylab topganimiz yo'q, lekin odamlarning hayotini yaxshilaydi, to'g'rimi? Ha. Shuning uchun ham shunaqa deb anoq qilish kerak. Birinchi bo'lmasa ham mayli, tajriba olib kelib o'rganish kerak. Buning uchun til juda ham muhim. Men shuni maslahat bergan bo'lardim. Va agar qiziqishgan bo'lsa, pul ishlash kerak deb biologiya, fizika, ximiya sohalarini tashlab ketishmasin. Shu bilan birgalikda men so'raydigan narsa bor edi. Ko'p mehmonlarimizdan suhbatlar ko'rgan tanishlarim keladi-da, shunaqa odam bilan gaplashsan, yaramas kitob so'rasang ham bo'lardi-ku o'qishga, dunyo qarashini qanaqa o'zgartirgan. Menga yo'qdi, masalan, uni menga qiziqki, ya'ni masalan, sizni dunyo qarashingizga ham ta'sir qilgan, qanaqadir nimalarni qayta ko'rib chiqishga undagan, yangi gorizontlarni ochgan kitoblar o'qidingiz va shundan keyin tavsiya qila olasizmi shularni? Mana Kaliforniyaga borgan hayotim, qayta boshlaganimni qanaqadir parallel ko'rsatib bergan bir kitob bor. John Steinbeck, The Grapes of Wrath. Buni hammaga maslahat bergan bo'lardim, bir o'qib ko'rishini, tarjimasini topishini. Va menga ilmiy fantastika yoqadi o'qish. Va umuman olganda kapitanlik, liderlik xususiyatlarini, qanaqa xususiyatlar kerak, o'zining komandasini, jamiyatni saqlab qolish uchun. Bitta kitob, qisqagina kitob, Tao Zero deyishadi. Shunaqa fizika, kosmosga bog'liq bir ideyani orasida qilingan, lekin asosan insonlar haqida. Mana shu ikkita kitobni bir qarab ko'rishni maslahat berardim. Chiqarib qo'yamiz, ko'rsanglar bo'ladi. Mana bu yerda ko'rasizlar. Kattakon rahmat. Juda ham zo'r podkast bo'ldi. Super qiziq. Masalan, o'zimiz ham juda ham yangi zo'r narsalarni bilib oldik. O'ylaymanki, yaxshi kirishib ketadi bu podkast, chunki tushunarli tilda, tushunarli odamlar bilish kerak bo'lgan narsalarni tushuntirib berganingiz juda ham foydali bo'ldi. Bu uchun katta rahmat. Va kemada yurmagan paytingizda shu qimmatbaho vaqtingizni ajratib ham buyoqqa kelganingiz uchun rahmat. Keyin safar agarda biz shu har doim boshdan chaqiramiz hammani. Mana masalan bitta olimlar yoki mutaxassis bilan gaplashdik, qanaqadir tema suhbat qilindi, undan keyin masalan yana savollar, boshqalar bilan gaplashamiz-ku, yana yangi narsalar paydo bo'lib ketadi, tam info povodlar paydo bo'ladi yoki masalan shu olimlar ham mutaxassislar ham yangi narsaga erishgan bo'ladi-da, ularni yana bir marta chaqiramiz, yana bir marta gaplashamiz. Shunaqa ikkinchi sezon bo'ladi har bir mehmonimiz bilan birgalikda. O'shanga ham hurmat chaqirganimizda ham hurmat kelasiz degan umiddamiz. Albatta, juda ham xursand bo'lardim. Sadlo, quvonch, sizlarga kattakon rahmat qiziq savollar uchun. Juda ham savobli ish qilyapsizlar xalq bilan boyagi bilimlarni tarqalishiga. Ishlaringizga omad. Rahmat. Rahmat. Zo'r kayf.